Uşa mebelde üstüde katta püştü renkli, rozvi fil oturuptu, tasavvur kılın. İnsanın ongi ham en akıllı aparat bize de. Çakırgen de karaması otup çakırsa boladı. Zor fikir. Aha. Bu o diyano motivation emas bu. Rostan işleyen maşık. Yanaptı juda kuşli teknika bor. Fakat öyle ki rasa kuşli. İyunu ben hiç kaçan halı şüphet geçe tekini örgütmeyen mi çıkıp etti. Hiç kim yok. Örgüteyim mi? Bopdi. Yaş geldin ama. Ben ismim Muhammed Ali. Daim etib o'taman. Pasport bo'yicha familiyam Abdullayev, ismim Muhammed. Çünkü odamlar bazıda Muhammed Ali deb bilishadi, Ali deb chaqirishadi. O'zimni Muhammed Ali deb tanishtirib, keyin qattadir dokumentda Muhammed Abdullayev bo'lib qolsa, okey, aldabdilar deb o'ylamasinglar uchun doim shu narsani ham aytib o'taman. Xo'p, men o'zim haqimda qisqacha gapirib o'tay, natijalarimni ham aytib o'tay, chunki o'zim shunaqa klientman, qaqadir treninga boradigan bo'lsam, oldin yaxshilab o'rganaman. U kim u lektor, o'sha sohada nimadir tajribaga egami, yo'qmi? Azbaroy o'sha ubeditsiya qilganimdan keyin borib, sekin ko'rishni boshlaymanda. Sizlarda ham kim gapiryapti hozir bu yerda? Nimalarni gapiryapti? Osmonni olib sizlarga erta aytayotdimi yoki nimadir o'zining tajribasidan kelib chiqib gapiryaptimi? O'sha narsani ishonchingizlar ishonch hosil qilishingiz uchun men ozgina o'zim haqimda, natijalarim haqida sizlarga ma'lumot berib o'taman. Xo'p. O'zi finansiyaviy bitirganman. Finansiyaviy bitirganman. O'qib yurgan paytimda o'sha gostinitsada ishlab boshlaganman. Ingliz tilini eng dunyodagi eng oson tilni o'rganish uchun men 10 yildan ortiq vaqtimni sarflab qo'yganman. Chunki u paytda mnemonika nima, qanaqa bilmaganman, shuncha ko'p vaqtim ketgan. Ingliz tilini mashq qilish uchun qiziqardim rostdan. O'qib yurgan paytimda uje gostinitsaga kak stajyor bo'lib, volontyor bo'lib tekinga ishga kirganman. 1 yil yaqin ishlaganman. Har xil otdelda ishlab, o'sha yerda birinchi marta bildimki, sinfda, masalan, auditoriyada o'qib, kitobdan o'rganish boshqa. Ro'parangizda bir sizning tilingizni, rus tilini, boshqa ingliz tilidan boshqa tilni tushunmaydigan odam turgan paytda u bilan muloqot qilish umuman boshqa narsa ekan. Men uchun zo'r opit bo'ldi bu. O'qishni bitirgandan keyin har xil ishlarda ishladim, to'g'risi. Student paytimda paynetda operator ham bo'lganman, ofitsiantlik ham qilganman, restoranda ham ishlaganman, gostinitsada ham ishladim, savdoda ham ishladim. O'qishni bitirib, savdoda ishlab gostinitsaga nashnoy administrator bo'lib ishga kirdim, vakansiya bor paytida. И o'sha joyda 1,5 yil atrofida ishlab, front office manager bo'lib, masalan, oxiri rahmat, ketishim kerak deb ketdim men. Buxgalter bo'lib ishlaganman, har xil sohalarda ishlaganman. Hobbilarim ham ko'p. Kulolchilikka ham qiziqaman, shaxmatga ham qiziqaman, chizishga ham qiziqaman, dizaynga qiziqaman. Lekin именно mnemonika bilan meni tanishuvim biroz boshqacharoq holatda bo'lgan. 2018-yilda endi shunda nima bo'ldiki, mikroinsult oldim. Xabaringlar bo'lsa kerak nimaligidan, kimni xabari bo'lmasa buni nimaligini aytaman. Shu boshda anu mayda tomirlar bo'lar ekan, o'shalarni yorilishi natijasida odamning ba'zi funksiyalari buziladi. O'sha paytda bosh og'rig'i juda kuchli bo'ldi, bosh aylanishi. Mana shu to'g'ri yo'lda, mana shu to'g'ri yura olmasdim. Xuddi anu ichib olgan odamga o'xshab chayqalib, toba qilib, mana shunday yurish edi. Bosh og'rig'i tinmas edi. Konsentratsiya, xotira juda ham riski tushib ketdi bir haftaning ichida. I boygidagi yana bitta eng jahlga tegadigani gap tilalamoq qolardi deb. Men bu masalan gapirayotganingizda fikr keladi, keyin uni tilban gapirasiz-u. Fikr keladi, lekin tilga chiqish kerak bo'lgan paytda kimdir xuddi shu gapingizni olib qo'yganga o'xshaydi, qilib to'xtab qolasiz. Duduqlanishni boshladi mazgina o'sha paytda. Rechka ham berdi. Ba'zi harflar o'shandan keyin qaytib kelmadi, chiqmayapti hozir ham. Uning uchun bilinmaydi. Asta-sekinlik bilan o'zimni ustimda ishladim, har xil treninglarga bordim i o'sha paytda reklamada ko'rib qoldim. Shu mnemonika, xotira va hokazo va hokazo. Manda boshqa uje variant yo'q, hech qanaqa tabletka yordam bermaydi. Ubeditsiya qildim bu narsaga. Bordim, pulini to'ladim, probni hech narsa nima qilganim yo'q. Qancha bo'ladi общий kurs? Tap to'ladim, qatnashdim. Bitta ikkita o'qituvchilar almashdi. Bir oydan keyin o'sha sekin-sekin nimadir natija ko'rib boshladim o'zimda.
Gruppada boshqalarga nisbatan azgina bir oldinroqda bo'lganim uchun biroz motivatsiya paydo bo'ldi, umid paydo bo'ldi. Mana shu mnemonikaga qiziqish o'shandan paydo bo'ldi menda. O'sha paytda men bildimki, оказывается, mnemonikada sportsmenlar bor ekan. Mnema atlet deyishadi ularni. Xotira musobaqalari o'tkazilar ekan. Har xil disiplinalari bor ularni. O'sha disiplinada Guinness rekordlarini o'rnatgan sportsmenlar ham bor. Chempionatlar o'tkaziladi, katta-katta. O'shanaqa chempionatlarda qatnashishga muvaffaq bo'ldim. Birinchi marta qatnashganim u Filippinda 2019-yilda Filippin Open 2009. Bir o'rin ololganim yo'q, men bu o'rin ololganim yo'q, lekin o'zini kategoriyasi bor ekan. The best new player award degan. O'sha kategoriyada birinchi o'rinni olganman. Medal berishgan. Medalimni ham bugun xudo xolisa ko'rsataman sizlarga. Bu birinchi chempionatim bo'ldi. Natijasini, kстати, mana IMStats.org'da ofitsialni u chiqarib qo'yilgan. Har bitta disiplinada qanaqa qatnashganman, uni ko'rishingiz mumkin. O'zi O'zbekistondan 5 ta odam mashqga ro'yxatga tushgan bo'lsa, o'shani bittasi menman. Muhammad Abdullayev. Keyingi qatnashgan chempionatim Turkiyada bo'ldi. Bu ham 2019-yil. Memoriat degan olimpiada bor ekan. 3 ta yo'nalish bo'yicha o'tkazilar ekan. Tez o'qish, skorochtechniya bo'yicha, mentalniy arifmetika va mnemonika. O'sha mnemonikadan raqam yodlashdan qatnashib keldim. Bronza medalini O'zbekistonga olib keldim, xudoga shukr. Mana shunaqa. Endi mana shu mehnatlarimni orqasida 4 ta insonni mehnati ham bor. O'shani ruxsat bersanglar, men sanab o'tishim kerak. Birinchi 2 ta inson bu mani ota-onam. Faqat mnemonikada emas, hamma sohada. Nimaga desangiz, 5 yoshimda savodimni chiqarishgan. Kiril alifbosida yozishni, o'qishni 5 yoshimda bilardim. Kitoblarni bemalol o'qirdim. 7 yosh bo'lganimda lotin alifbosiga o'tiladiganda 2 oy vaqt sarflashgan, lotin alifbosini ham o'rgatishgan. Tengdoshlarim harflab endi o'rganayotgan paytda men uje bemalol o'qishni bilardim. O'qituvchilarim buni bilmasdi lekin. Keyingi inson Shohruh aka Rahmonov. Ko'pchiligingiz bilsangiz kerak. Mani birinchi ko'rgan mnemonistim va O'zbekistonning mnemonikasini jahon ekranlariga birinchi olib chiqqan odam. Keyingi mnemonistlar ko'pchiligi shu insonning izidan borishgan. Bu inson bilan birga ishlashganmiz ham, ko'p maslahatlar olganman, chempionat bo'yicha ham, bolalarni chempionatga tayyorlash bo'yicha ham, dars o'tish bo'yicha ham. Va shu insonni men o'zimni ikkita ustozim bo'lsa, ikkita ustozimni bittasi deb bilaman. Kitoblari ham bor. Imina til bo'yicha, men bu so'zlarni yodlash bo'yicha, uni ham ko'rsanglar bo'ladi. Asaxiy yuzda bor kitoblari. Xo'p, ikkinchi mani ustozim O'zbekistonlik emas, bu kishi Yudiliz mani. Indoneziyalik xotira grossmeysteri. Shaxmatda qandoq nimalar bo'lsa, urvinlar, grossmeyster xotirada ham xuddi shunaqa. Haqiqatdan menga o'zim bilmagan narsalarni, bilaman deb o'ylagan narsalarni mohiyatini qaytadan ochib bergan inson. Bular bilan biz 2019-yil o'sha bir oy rabochiy komandirovka bo'lgan. Indoneziya, Malayziya, Filippin davlatlarida bo'lganmiz. O'sha bir oy davomida ular bilan qanaq tajriba almashdi, o'rganish kurslarini ko'rganman, lagerlarga borib, bolalar bilan qanaqa ishlayapti, yonimga tarjimonni olib nima qilganman. Bahasa tilida ozgina gaplashib ham ko'rganman ularni tilida. Mana shunaqa tajriba almashinishlar bo'lgan. Xo'p. Сразу ogohlantiraman. Mnemonikani agar bir seriozni qanaqadir naushni fan hozir chiqib formulalarni yozib beradi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, unaqa bo'lmaydi. Aksincha, sizlar ajdod chiqotgandan ko'ra biroz g'alatiroq ham tuyulishi mumkin sizlarga. Sababi eng ключевой momentlardan bittasi biz tasavvurni, воображениani ishlatishimiz kerak, kreativnostni ishlatishimiz kerak. U воображениani biroz qo'zg'atib olish uchun men sizlarga har xil bir g'alati vazifalar beraman. Nimalandir tasavvur qilishingiz kerak bo'ladi, nimalandir ideyalarni tashlashingiz kerak bo'ladi va shunaqa formatda o'tadi. Keyin Cambridge treninglarini men afsuski hali ko'rmaganman. Qanaqa formatda o'tadi? Kim oldindan beri qatnashib keladi mana shu treninglarga muntazam? Bor. Xo'p, primerda qanaqa formatda o'tadi? Lektor gapiradi, qolganlar eshitadimi yoki interaktivmi? Birinchi gapiradi, keyin savol-javob bo'ladi. Xo'p, men hozir boshqa sohaga o'taman. IT ni o'rganamanda. Hozir o'qituvchilik qilmayotganimga xudo xolisa 1 yil bo'ladi. O'shaning uchun taklif qilishdi, jon deb keldim, o'sha bilimlarim bekorga ketmasin. Odamlar foyda topsin deb sizlardan iltimos qilaman. Bemalol
interaktivni ders kak o'tishga harakat qilamiz. Savolinglar bo'lsa, bemalol xohlagan joylarda qo'l ko'tarib, bemalol savol beraverasizlar. I savol bergan paytimda bemalol javob berib turaverasizlar. Hop. Nimada ham orator sifatida shunaqa mashq bor. Mana bu baklashkalarni tam Jonsus predmet stakan shunaqalarni qo'yib qo'yadi. Xuddi jivoy auditoriyada tasavvur qilib, o'shalarga dars o'tadi. Shu bir marta baklashkaga dars o'tib berayotgan paytimda shu narsani tushunib qoldimki, agar auditoriya sizga savol bersa, dars qiziqroq o'tar ekan. Chunki lektor bir tarafdan qaraydi, auditoriya o'zini savollaridan kelib chiqib qaraydi. Shuning uchun bemalol, bexijolat. Xo'pmi? Xo'p. Birinchi mashqimiz. Azgina voображениyani trenirovka qilib olamiz. Xo'p. Tasavvur qiling. O'qishdan yoki ishdan uyga qaytdingiz. Uyingizga kalitini oldingiz. Eshigingizni oldidasiz. Eshigingizni ochishga harakat qilsangiz, lekin kalit ochilmayapti. Bura olmayapti. I shu payt ovoz chiqotdi, kimdir eshigini ichkaridan ochyapti. Eshik sekin ochilyapti. Siz hayron bo'ldingiz. Bunday qaradingiz, birinchi ochayotgan odamning qo'li ko'rindi, xalati ko'rindi. Tillarang xalat. Birinchi o'sha tillarang xalatga siz bunday ko'rsa hayron bo'lib, "Ey, kim ekan bu?" deb qo'ydingiz. Eshik ochildi. Qarasangiz, bu Mike Tyson ekan. Govdali sizga qarab turibdi. Bu sizning uyingiz bo'lmasam. I nima kelding deganda cho'ntagidan tilla tish tozalagich oldi. Zubachistka deymiz-ku. Imina tilladan yasalgan zubachistka oldi. Sizga ko'zini loq qilib qarab tishini tozalashni boshladi. Siz qo'rqqaningiz yo'q. Maktabingizni no chetga surib tashlamoqchi bo'ldingiz-da, lekin salom berib sekin o'tdingiz. Prixojaga, mana bu koridorizga kirdingiz. Kirsangiz, birinchi e'tibor qilgan narsangiz, ana svejiy archa daraxti bo'ladi-ku. Archani hidi keldi-da. Qarasangiz, kimdir rostdan o'rmondan archani chopib kelib prixojingizni o'rtasiga o'rnatib qo'ygan. E'tibor qildingiz. Archa. I archa nimadir bir bezatilgandi. Yaqinroq kelib qarasangiz, u grillanda emas, o'rniga paypoqlar bor-ku, naskilar, rangli. Har xil shunaqa rangli paypoqlar osilgan. Hayron bo'ldingiz. Nimasi nima chizilgan ekan deb kelib, o'sha paypoqlarni qarasangiz, Donald Trump rasmlari bor ekan. Hammasida Donald Trump rasmi, bittasidan u jahl qilib mundoq sochim bundoq bo'lib turibdi. Bittasi labini bundoq qilib turibdi. Hammasi Donald Trump rasmi. Hayron bo'lib turgan paytingizda zalingiz bormi? Zalda nimadir g'irchillagan ovoz eshitildi. Siz nimani ovoz ekan deb zalga kirdingiz. Zalga kirsangiz, zalda mebel bormi? Divan, tam nimadir mebeli. O'sha mebelning ustida katta pushti rangli, rozovi fil o'tiribdi, tasavvur qiling. Mebeli sinib ketdi, sinib ketdi deyapti. Filga qarasangiz, boshida ani soldatlarning beretasi bo'ladi. Bilasizmi, mana bu kiyimi, bosh kiyimi. O'sha boshida bereta bor filni. Kimdir kiygizib qo'ygan. I beretani mana bu mamtidagi temirini o'rniga, peshanasidagi temirini o'rniga svejiy yulingan atirgul kimdir qo'yib qo'ygan. Filga temaymiz, ehtiyot bo'lamiz-da. Sal stress, qorin ochdi, u narsa yeb olishimiz kerak, to'g'rimi? Kuxnaga chiqasiz. Kuxnada xolodilnik bor, to'g'rimi? Xolodilnikni endi ochamasiz, ichida nimadir shovqin bo'yapti. Shovqin bo'yapti. Sekin ochsangiz, siz narsalaringizni Michael Jackson xolodilnikingizda yeb o'tiribdi. Siz shunda ko'rib to'xtadi. Siz ham shunda to'xtadingiz. Sekin shlyapasini ushadi. Shlyapasini ushab ochdi-da, ichida sir bor ekan, pishloq. I o'sha sirni chilab yeb boshladi. Qo'l bilan ushlamayapti-da, o'sha shlyapani ustida chilab yeb boshladi. Xalaqit bermaysiz. Sekin yopib qo'yasiz. Yuzingizni chayvorish kerak, to'g'rimi? Vannaga boryapsiz. Vannangizga kirsangiz, vannani pardasi bormi? Shtori yopib qo'yishgan. Yopib qo'yishgan, kimdir maza qilib cho'milyapti qo'shiq aytib. Hayron bo'lib, pardani bitta ochsangiz, katta qora ayiq turibdi. Dushni ushlab turgan joyida shunda qotdi, sizga qaradi, siz ham unga qaradingiz. Hozir tashlanib qolsa kerak edingiz, yo'q, shampunni oldi. Sizning shampuningiz, kстати. Boshini yaxshilab ko'pirtirdi-da, shampunni qo'yib, sizga qarab Gangnam Style o'ynashni boshladi. Siz sekin yopib qo'yasiz. Kimda mana shu narsani ko'z oldingizga keltirish o'xshadi hozir. Qo'limizni ko'tarib yoramiz. Malatsi, ko'pchilikda o'xshagan. Malatsi. Mana shu mashqni biz nimaga qildik? Mnemonikaga nima aloqasi bor? Sizlarning IELTS'larga, so'z yodlashingizga nima aloqasi bor? Hali xudo xolisi trening davomida
Sizlarga men tushuntirib beraman. Bu mashqa hali qaytamiz. Maylimi? Xo'p, davom etamiz. Endi kichkina so'rov. O'zimizni eslab qolish qobiliyatimizga nisbatan bizda asosan 3 xil fikr hosil bo'lishi mumkin-da. Kimdir aytadiki, "Mani xotiram zo'r" deydi. Hammasi joyida. Zo'r eslab qolaman deydi. Kimdir aytadi, "Yo'q, xotiram yaxshi, ishlab turibdi, lekin ba'zida pand berib turadi" deydi. Yana kimdir aytadi, "Yo'q, xotiram yomon. Eslab qolishga qiynalaman, yodlashga qiynalaman yoki bo'lmasam oldingi yilda nisbatan o'zi yomonlashyapti" degan fikrda bo'ladi. Xo'p, o'zimiz uchun prosta tekshirib olamiz. Birinchi kategoriya, xotiram zo'r deydiganlar bo'lsa, qo'linglarni ko'taringlar. 2 kishi, malatsi, bunga ham martlik kerak. Chapechal qo'yinglar iltimos shu 2 kishiga. Malatsi. Bularni imtihon qilib tekshirmaymiz. Qiynamaymiz hech kimni bugun, hech kimga 2 qo'ymaymiz, shuning uchun bemalol bexijola. Xo'p, 2-chi kategoriya, xotiram o'rtacha, ba'zida pand berib turadi, lekin yaxshi ishlaydi. E'tibor qilsanglar, mana qaranglar auditoriyaga. Ko'pchilik o'zini mana shu 2-chi kategoriyada deb hisoblaydi. Faqat bu yerda emas, boshqa joyda ham xuddi shunaqa. Xo'p, endi chuqur xursinib, chuqur nafas olib, 3-chi kategoriyani so'raymiz. Kim 3-chi kategoriyada? Rahmat sizlarga. Primerno tak 8 kishi primerno qo'l ko'tardi. Xo'p, savol. Nimaga xotiringlarni yomon yoki yomonlashyapti deb o'ylaysizlar? Eslab qolish qobiliyati yomon. Nimadan kelib chiqyapti? Misol uchun. Stress? Yo'q, 16 yoshliklarda bo'ladi stress. Xo'p, shunchaki fikringlarni aytinglar. Da, именно qaysi holatlarda siz ha, xotiram yomon ekan yoki yomonlashyapti ekan deb o'yladingiz. Bitta yangi so'zni o'rgandingiz, qaytaraverdingiz, lekin baribir esdan chiqib ketdi. Vaqt ketadi, asab ketadi, oxiri aytasiz, "Yo'q, chota xotiram ne to" deysiz. Muammo menda emas, chunki men mehnatni qilyapman, to'g'rimi? Vaqtni sarflayapman, lekin xotiram olib qola olmayapti degan xulosaga kelasiz. Ko'pchilikda bo'ladi. 2-chi kategoriyada ham aslida bu holat bo'ladi. Labe. Zo'r savol, zo'r savol. Mana shu narsa ham bor. Yodlaymiz ba'zida, o'zimizni tekshiramiz, tekshirayotganda chiqib keladi. So'zni qaraymiz, tarjimasini bittada eslaymiz. Lekin qanchadir vaqt o'tgandan keyin xuddi o'sha so'zni ko'ramiz, birinchi marta ko'rayotgandek bo'ladi. Shunaqami? To'ppa to'g'ri. Masalan, ingliz tilida ham bir xil so'zlarni yodlash oson-da. Aha. Yo'q, boshqa yana qandaydir sal uzunroq so'zni yodlash qiyinroq bo'lib qoladi-da. To'ppa to'g'ri. Chunki o'tda ham bitta tonkisti bor. Da, da, da. Mana bu mnemonika bo'yicha ham oldin o'zingizlar izlangan bo'lsangizlar, internetda video roliklar, har xil nimalar bordi. Misol keltirishgan paytida eng o'sha siz aytmoqchi oson so'zlarni oladi ular. Xuddi anu mana shuning uchun yaratilganday tuyuladi, shu darajada oson. I o'shalarni misol qilib keltiradi. Uni ko'rgan odam slavar yodlayotganda anu 4-5 bo'g'inli so'zlarga duch kelib qolsa, uji yodlolmay qoladi. Chunki o'tda prostaki anu ikkita bo'g'inni eslab qolish emas. Boshqa texnika qo'llanilishi kerak. U texnika ham bor, xudo xolasa. Uni ham o'tamiz. Xo'p, 3-chi kategoriya egalari va 2-chi kategoriyadagi man deb turib, aslida 3-chi kategoriyada bo'lganlar. Xo'p. 8 ta ovoz bo'lgan bo'lsa, oxirida balki yana bir marta sinab ko'rarmiz. Fikringlar o'zgarganmi, yo'qmi? Shaxsan men shunday hisoblaymanki, xotirani yomonlashdi deyish, simbolik bizani yoshimizda unchalik to'g'ri fikr emas. Biz shunchaki o'zimizni xotiradan qanday foydalanishni bilmaymiz. Agar adashayotgan bo'lsam, aytinglar, kimga maytapti? Inson xotirasini to'g'ri qo'llash usullari degan fan o'tilgan. Qo'l ko'taramiz. Yo'qmi? Xo'p, imtihonga oson tayyorlanish asoslari degan fan o'tilgan, bormi? Institutda yo'qmi? Yo'q. Bizaga hech kim o'rgatmagan xotiramizdan qanday foydalanish kerakligini. 2 xil yo'nalishdagi mnemonika bor. Klassik mnemonika bor, metodologik mnemonika bor. Sizlar bilib turganman bu образование sistemasi u metodologik. Konspekt, qayta-qayta qaytaraverish i 5 kundan keyin hammasini esdan chiqarib yuborish. Ta'lim tizimiga u narsa olingan chunki hammani ham o'sha воображениесini ishlatgisi kelmaydi. Shuning uchun 70% odam emas, 100% savodini chiqaraylik deb turib, o'sha yo'ldan ketilgan.
aslida bu mnemonika ham ta'lim tizimida qo'llanilsa zo'r effekt beradi. Bizga xotiramizdan foydalanishimiz xuddi mana shu qariya ayollarga masalan, eng yana oxirgi iPhone tam smartfonlarni olib bersangiz, nima funksiyasini ishlatishadi uni? Kamera ishlatishi mumkin, maksimum agar продвинутый бабуля bo'lsa, kamerasini ishlatishi mumkin. Atak telefon qilish, telefonga javob berish. Bo'ldi. SMS yozishi bizga xursand bo'lamiz. Telegram vabshe, to'g'rimi? Bizada ham mana bitta rasa ko'p imkoniyatlar bor. Sizlar hozir shu yerda o'tirsizlar, bugun xudo xolisa ba'zilarini ko'rasizlar. Prosta biz ulardan foydalanishni bilmaymiz. Bugungi mana maqsadim mana shu narsani sizlarga isbotlashga harakat qilish. Ikki xil xotira bor. Endi относительно nisbatan aytiladi, ikki xil deb. O'zi aslida bunda bu spektr bo'ladi. Qisqa muddatli va uzoq muddatli. Misol uchun kim velik uchishni biladi? Ko'pchilik, rahmat. Velik uchishni qandoq o'rgangansizlar? Kim o'rgatgan? Velosiped kimni kiydi? Qandoq yiqilgansizlar? Qatlaringlar shilingan. Ya'ni zo'r uchaman deb turganingizda orqasidan kim tepib itarib yuborgan? Hammasi esingizda turibdi, to'g'rimi? Necha yil bo'ldi? O'zingizlar buni o'ylab eslab ko'ringlar. 11 yil, kimdadir 5 yil, 15 yil, 12 yil, lekin esingizda turibdi. Shuncha narsa. To'g'rimi? A, lekin so'z yodlayapsizlar. Necha kundan keyin esingizdan chiqyapti? Yarim soatlarda. Yarim soat ham yaxshi natija emas sizga aytaman. Sababi nimada? Mana bu tipdagi informatsiyani biz qabul qilishimizda bizada o'sha informatsiya uzoq muddatli qismga tushadi xotirani. Keyinchalik biz operativkani ishlatishni o'rganib olamizda, informatsiyani qisqa muddatliga yozishni boshlaymiz. Qulay taraflari bor, yo'q demayman. Lekin informatsiyani oldin qisqa muddatliga tashab, keyin uni 200 marta qaytarib uzoq muddatliga o'tkazishdan ko'ra qadimiy yunonlarning sharofati bilan biz mnemonika usullarini qo'llagan holda osonroq uzoq muddatli xotiraga o'tkazishimiz mumkin. Mnemonika nima, qanaqa, uni tarixini gapirib o'tirmayman. Bugungi mavzu juda ko'p. Men sizga iloji boricha ko'proq informatsiya berishga harakat qilaman. 1,5 soatmi, 2 soatmi o'sha vaqt ichida, balki biroz oshib ham ketarmiz. Buni o'zingizlar Google dan qarab olsanglar ham bo'ladi. Tiqilayotibdi ma'lumot. Xo'p, biz bugun ko'radigan narsa nima? Notanish so'z, notanish ma'lumot. O'shani notanishligidan tortib to aktivni slavarga o'tkazgunizcha primerni nima etaplar bor? I u etaplarning qaysi qismida mnemonikani qo'llash mumkin? O'zingizni assotsiatsiyangizni tutib olish, so'z bilan nima assotsiatsiyatsiya qotdi, o'sha ikkalasini integratsiya qilish i u so'zni keyin aktivni slavarga o'tkazish. Xo'p, i mana shu treningimiz davomida men 4 ta xatoni aytib o'taman. U xato hammasi ham anu o'qish bilan bir nima bilan bog'liq emas, shu so'z yodlash bilan o'rganish bilan bog'liq bo'ladi. Bo'ptimi? Xo'p. Birinchi xato. Nimaga til o'rganayotganimizni ko'pchiligimiz bilmaymiz. Kim IELTS'ga tayyorlanyapti? Xo'p. Oraylardan любой bitta dobrovolets o'zi qo'l ko'tarib aytsin, nimaga tayyorlanayotganligini, IELTS nimaga kerakligini. Rahmat. Universitetga kirish uchun. Rahmat. Yo'q, bemalol o'tirib gapiravering. Motivatsiya bazasi tushib turadimi? O'qiyotgan paytingizda tushib turadi. Jarayon yoqadimi? Tam tayyorlanish jarayoni, tasklarni yozish, writing anu nimasiga, sectionga tayyorlanish yoqmaydimi? Task 1, task 2, anu introduction, body yoqmaydi? Universitetga nimaga kirmoqchisiz? Birinchi savol. O'qish uchun, xo'p, o'qish sizga nimaga kerak? Kasb tanlash sizga nimaga kerak? Pul sizga nimaga kerak? Yashash nimaga kerak siz uchun? Rahmat. Xo'p, 5 marta nimaga degan savolni berdik. 5 martasida to'xtadik uje. Bu yomon natija emas. Ba'zi odamlar uje ikkitasida to'xtab qoladi. Chunki nimagadir qaysidir universitetga, tam Angliyadagi, Amerikadagi top universitetga topshirmoqchiligini biladi, lekin nimaga topshirmoqchi? Qattan kelib qoldi bu fikr. O'ylab ko'rmagan chuqurroq.
Söz yodlayotgan da, yodlagilik kelmasdan yodlayotgan bo'lsanglar o'rtoqlar. Mana sizlarga do'stona maslahatim. O'zingizlarga mana shu nimaga degan savolni 7 marta beringlar. Ko'p siz bilmagan narsani o'zingiz haqingizda bilib olasiz. Agar inson nimaga qotganini bilsa, manbitdan his qilsa, imamitdan ham bilsa, shu ikkalasini birlashtirsa, motivatsiya, motivatsiya tam Tony Robbins hech kim kerak emas sizga. Ertalab turasiz, o'sha ishingizni bajarasiz, chunki mana bu sizga aytib turadi, bu qaysi yo'lga ketayotganingizni. Chuqur mavzu, kichkina qismini sizlarga aytib ketaman. Xo'p. Ikkinchi xatomiz. Yodlayotganda kim tasavvurini ishlatib yodlaydi? Bormi shunaqalar? Juda kam qo'l ko'tarildi. Rahmat. Sizlarni ham hozir agar o'zingizlar bilib olasizlar, qay darajada ishlatayotganingizni. Ko'pchilik bilmaydi qandoq vabrajeniyani ishlatish mumkin yodlash jarayonida. Kakras shu narsani o'rgatadigan fan mnemonika hisoblanadi. Xo'p. Faqat men boya sizlarni ogohlantirdim. Menda xafa bo'lmaysizlar. Mashqlar, zadaniyalar shunaqa. Sizlar bilan u texnikalarni o'rganishimiz uchun sizlarni biroz tasavvuringlarni men qo'zg'atib olishim kerak. Chunki oxirgi marta qachon uyda o'tirib o'zingizlar ani pushtirang slonni tasavvur qilgansizlar filmda. Bo'lmagan unaqasi, to'g'rimi? Bolalikda bo'lgan bo'lishi mumkin, keyinchalik ani ichimizda bitta paydo bo'ladi ani sen katta odamsan-ku, qo'y unaqa narsani o'ylamagin deb. O'shaning uchun bizaga kakras o'sha bolalikdagi vabrajeniyamizni yana ishlatib olish kerak. U hech qachon yo'qolib qolmagan. Prosta bo'ldi, pensiyaga chiqdim ekan deb o'tiribdi o'zini vaqtini kutib. O'sha narsani bugun chiqarib olamiz. Xo'p. Men sizlarga hozir ixtiyoriy bitta predmetni ko'rsataman. Nima bu? Farqi yo'q. Bilishimiz ham shart emas. Xo'p, biz bu bilan nima qilamiz? Shu predmetni qaysi yo'nalishda ishlatishimiz mumkin? Musiqa shular. Endi qarang, o'yinni sharti nimada? Masalan, muzikalni instrumentni o'zi bajaradigan ishlarni aytmaymiz, sanamaymiz. Umuman o'ziga aloqasi yo'q bo'lgan ishlarni aytamiz. Misol uchun qarang, mana bu usti tekisa, ustida sabzi to'g'risa bo'ladi. Non yopsa, anu rapida deydimi, nima deydi? Tandirga ishlatsa bo'ladi. Qayiqqa o'tirib olib, eshkak qilib ishlatsangiz bo'ladi. To'g'rimi? Pinball o'ynasangiz bo'ladi. Zo'r. Yana nima deydilar? Tennis o'ynasa bo'ladi. Yuzi ko'rsa bo'ladi. Kimni deb so'ramayman, mayli. Yana ideyalar. Beyzbol o'ynasa bo'ladi. Monument qilib o'rnatib qo'ysa bo'ladi, ha? Martial arts deydi, boyvoy nimalarni mashq qilishadi. Lapani o'rniga. Zo'r. Bir martalik lapa. Yer og'darsa bo'ladi. Ajoyib mana. Praktikki insonlar o'tiribdi mana anu foydali tarafini ko'rdingmi? Xo'p. Hozir nima qilamiz? Bir kishi iloji bo'lsa timer yoqib tursa, ili o'zimda timer yoqsa ham bo'ladi. 30 sekund vaqt beraman. Keyingi predmetni ochaman. Telefoningizga yozsanglar bo'ladi. Faqat Telegram, Instagram qilib like qilib ketib qolmanglar uzoqqa. Sabchini ochib yozasizlarmi, tam notes qilib yozasizlarmi, farqi yo'q. 30 sekundda keyingi ko'rsatadigan predmetimni xuddi shunga o'xshagan jinni ishlarni yozasizlar. Nima qilish mumkin? Mashqda o'zingizlar bilib olasizlar, qay darajada u bloklar, filtrlar mumkin emas degan narsalarni o'zingizlar olib yurganingizni boshda. Tayyormisizlar? Tak, hozir. Timer. 30 sekund yetadimi? 1 minut. 30 sekund. Tayyormisizlar? 1, 2, 3. O'zini bajaradigan ishlarni yozmaysizlar, hech qaysini. O'ziga aloqasi yo'q bo'lgan ishlarni yozinglar. Kimdan nechta variant chiqdi? 3 ta, 5 ta.
üçte, beşte, sakkizte, bitte, ikide, ikide, kimlerdir üçte, bitte, ikide, hop, beşte. En cinli cinli variantlardan yetiyorlar, ne makarış mümkün? O ne sınırsa böyle de hop? Çitozalaş mümkün. Kimlerdir şükür bu arayken bana. Ha, çakırken de karaması otup çakırsa böyle. Zor fikir. Aha. Soçke bir gün yıksa böyledi. Yani? Kim ilse böyledi. Veşil kakılıp. Zor. Ne baksa? Göşü yumuşatsa böyledi. Adbim noyu tayarlayışke. Yonga çaksa böyledi. Değil mi? Kollu kısıp koysa böyledi. Tiş oluş mümkün. Doğru mu? Hop. Mesela iki saat oldun şu predmetinden ne kılış mümkün diyenlerse sağol verilse başka fikirle kigen bolardı. Bana ucuz sekin sekin nimanist bu asılasılıyor. Hop, bana bu predmetinden ne kılışı boladı? Sıkartoş gidiyen oyun. Topu doğru, yani kalçosuna uğraştı, hopa. Balık oğlası boladı. Ne baksa? Tort kısa böyledi. Tort üstü gene maklas. İli karabkası gene ipini bağlayıp koysayız. Tabakalım, tabakalım. Video görmezsin ama. Hop, yanına mı izleyelim var? Üzgünü işletse böyledi. Hani kimidir kolunu soru atken de, menge turmuş ki çıkasam mı, değil mi? He de bunu da taksa, kendi salut böyledi, doğru mu? Hop, Vabrajenya'nı biraz kozgatı aldık. İslanı az yine ben boyaki obrazlardan çalgıtı aldım. Uca sekin bitti teknikanı çöntürüşü boşluyum. İntegrasya. İntegrasyanı söz yotlaştayım, karta yotlaştayım, rakam yotlaştayım. Hamasını işletemiz. Hamasını işletemiz. Çimadanla kaçan kaç kalın ya? 15. Da pusim 15. asır. Da, hazır hiç kimizden Wikipedia'nı açıp yok da buruşmuyor diyor doğru mu? Etili 15. asır. Hop, gildirey keşf qilingan payt. O'sha miloddan avvalgi o'sha asrlarda keşf qilingan. Ben daha tarixini ham qarayman çünkü ahamiyati yo'q menga. Oldinligini bilaman. Hop, endi qarang. Bitta aqlli o'tirib olib, bunda bir chimadaniga qarab, og'ir chimadaniga, imno anu gildireyga qarab turib, shu ikkitasini birga ishlatsam-chi degan savolni bermaguncha odamlar mana qilib o'zi ko'tarib yurishgan. Eski yani Sovetski kinolarını kursaylayan, bu özgü vakzalı kişi kovatkenle bir 10 ta çimadanla yugurup kevatken böyledi. Oğur oğur, doğru mu? Kanaka nokul eyli. Gıldır eyli çimadanla kaçan payda bugün? Uzakmaz, yakındı. İntegrasya şuna kanarsa. İkide birbirine hayatta unçali alakası yok bugün narsanı birbirine kavuşturur. İndi madara üçüncü netice hasıl kılış. Söz yotla otken deyem şuna kadar joy bor. Sizler bilan hozir shu mashqni ko'ramiz. Mana qaranglar. İkide stalbet, doğru mu? İkide ustun. Her bitta qatorda bittadan o'sha juftlik bor. Mesela birinci söz şpritz bo'lsa, ikinci söz qasr. Mana shu ikkita tushunchani men endi integratsiya qilishim kerak. Men nimani deyishim mumkin? Mesela katta qasr qurilganda, yaqinroq borib qarasangiz, ani g'ishlarini, toshlarini o'rniga şpritzdan qurib chiqilgan qasr. Yoki bo'lmasa, katta şpritz, unda ichiga qarasangiz, ani kichkina qasr maketi turibdi. Yok ki olmasam katta kazırgı, katta şpritz ders tıkıp koyuluyor. Misal üçün. Sıladan sonrasam, o sıladan kub versiyle çıkıp geliyordu, doğru mu? Şu etkenimi, mesela bir ortasını tasavvur kıyken bu seyiz, ucu sizde mamutta kaldı bunarsa. Hop, kengisi, olov i lakatır. Kanda boğulaş mı kuşu ikkelesini? Lakatır ne demek, bilasla? Yani katta parabolistik antenne yokuşayan narsa böyle diyor. Tam signal cönatı da boşka kılıyordu. Uşa narsa. Uşa yonu attı, misal üçün. Katta antenada olov vabshe anu alanga bilan yonyapti. Bitta ko'z og'ziga keltirib qo'ying shu narsani. Xo'p, olma ekan, ikki jufti mashina ekan. Qanday birlashtiramiz? Mashinali olma, yashil. Mashina formasidagi balonlari bor olma. Qaranglar, nimaga biz jinnicha obrazlarga ko'proq murojaat qilamiz? Chunki mashina turuvdi, yonida olma turgan ekan desek xotiramiz u nima qildi deydi-da, u esdan chiqib ketadi unaqa ma'lumot. Shuning uchun abiza mashinaning ichida
to'la olma bu bani otsiz to'kilib tushayotganini tasavvur qilsangiz, miya o'ylaydi. To'xta, bunaqasini ko'rmagandimmi deydi. Nima bunaqa bo'ldi deydi. Insonning ongi ham eng aqlli apparat bizada. Tanamizni boshqaradi, nafasi, ani ko'z yumishni boshqarib turadi va hokazo. Eng ahmoq apparat. Bilasan nimaga? Chunki reallik bilan virtuallik farqi bormaydi. Bizda mana shu narsani xotira saroyi degan texnika bor. Mana bitta virtualni hammasi sodir bo'ladi. A miya rostdan bu voqea ekan, buni eslab qolishim kerak deb eslab qolaveradi. Miyadagi eng katta baglardan bittasi bu. Xo'p, olma, mashina. Yaxshi variant bo'ldi. Olma ko'rinishida katta bir olma bor, lekin balonlari bor, eshigi ochiladigan mashina. Zo'r. Keyin kubik, fitil. Fitil ani no dinamit yonadigan ipi. Integratsiya qilamiz. Kubik tagida mana fitil yonib ketyapti. G'olib bilan nima bo'ladi? Xudo biladi. Xo'p, tasavvur qilib qo'ying, ko'z oldingizga keltiring. Vizualni. Xo'p, keyingisi ananas ekan, istudiya. Studiyada mikrofonni o'rniga ananas. Ananas studiyada masalan boshlovchilik qilyapti. Achkilarni taqib olib, mana qog'ozlarda o'qib. Xo'p. Yana qanaqa variant? Bitta variant yana. Katta ananas shaklidagi bino i ichida studiya qurilgan. Zo'r, zo'r. Xo'p, keyingisi daryo shag'am. Suv o'rniga shag'am, mana erigan shag'am oqyapti. Xo'p, zo'r. Yana shag'am o'rniga daryo bo'lsin. O'sha suv, o'sha daryo bo'lib, buni oqyapti. Shunaqa desa ham bo'ladi. Xo'p, yana. Qayiq o'rniga daryo, qayiq o'rniga katta yonib turgan, ana shag'am suzib ketyapti. Yotgan holda. Xo'p. Keyingisi fotoradar baliq. Sakragan paytda. Sakragan paytida fotoradarga tushgan. Uyga konvert jo'natishgan keyin. Taksis baliq bo'lsa kerak edi. Keyingisi ko'lmak pingvin. Boygindan bo'ladi va xotiramizda suzaversin deydi-da uni. Ko'lmakda cho'milayotgan pingvin. Qanday cho'milayapti? Xo'p, mayli. Qanday cho'milayapti? Shuni aytinglar. Xo'p, ko'lmakda pingvin cho'kib ketyapti. Ko'z oldingizga keltirib qo'ying. Xo'p, keyingisi chiillash. Mana chiillagan ovoz g'isht ekan. G'ishni nima qilamiz? Bir-biriga ish qilamiz, sen chiillagan ovoz eshitiladi, xo'p. Kimgadir oyog'iga tushib ketgan bo'lsa, ani. Yaxshi, yana. G'ishni og'zi bor ekan. Endi ani rastor loy suramasangiz, qiz deb baqiradi. Zo'r. Xo'p, mayli. Desert, bu ani desert emas, desert, yeydigan desert. I fanar. Desertni ustiga shag'am o'rniga fanar qo'yib chiqilgan-a? Tug'ilgan kunga. Xo'p, desert fanar ko'rinishidagi tort deyshti. Aha, yoki bo'lmasam endi ani 30 mingga olgan cheesecake qizi desertingizni yemoqchi bo'lsangiz, taq qilib nimadir deydi. Ochib qarasangiz, pover fanari tushib ketgan ekan-a, ichidan fanar chiqib keldi, misol uchun. Xo'p, kema konduktor. Kemada konduktor pul yig'ib yuribdi hammadan. Bu yoqdan chiqqanlar, deb. Yaxshi variant qoldiramiz. Xo'p, qo'g'irchoq bilan shaftoli ekan. Qo'g'irchoq shaftoli yotdi, xo'p, yana. Shaftolili qo'g'irchoq, xo'p, yana. Qo'g'irchoq shunday olsangiz, boshini o'rniga shaftoli qo'yib qo'ygan kimdir. Zo'r. Xo'p, rozetka bilan qor ko'chkisi ekan. Ha, qiyinlashyapti o'zi. Qor ko'chyapti, biz rozetka qidirib yuribmiz. Ha, rozetka zamikat qildi. Nima ekanini bunday qilsangiz, qor ko'chkisi qor chiqdi. Shunaqami? Zo'r. Xo'p, sushi bilan kometa. Sushili kometa. Zo'r. Osmondan kometa yonib ketyapti. Ani teleskopda qarasangiz sushi ko'rinishida. Yonida ikkita palochkasi ham ketyapti birga. Xo'p, to'nka bilan tuxum. To'nka deganda ani daraxtning tagida qolgan u tanishinglar esinglar kelmasin. Xo'p, to'nka bilan tuxum ekan. Nima qilamiz? To'nkani ustida tuxum pishyapti. Issiqdanmi nimadan bilmadingiz? To'nkaga shunday qarasangiz, ustida tuxum qovurilyapti issiqdan. Xo'p, yelpig'ich bilan konvert ekan.
Konvertni yelpig'ich qilib ishlatamiz. Yaxshi, yana. Konvertimni ochsak, ichida yelpig'ich ekan. Kichkina mana konvertdan katta mana yelpig'ich chiqib keldi. Yaxshi. Xo'p, motor chuchvara. Motor ichida nima qotdi? Motor ichida chuchvara qaynayapti. Chuchvarada benzindan emas, chuchvarada yuradigan motor. O'zimizga o'xshagan. Xo'p, arra bilan pyure. Arrada kartoshkani maydalab, pyureni ham bundoq arradan tayyorlaymiz. Xo'p, arrani tasavvur qilib qo'yinglar. Mundoq nima qotganingizni pyure arraga yopishib qolganlarini bitta ko'z oldiga keltirib qo'ying. Strelka bilan kutubxona ekan, qiyinlashamiz. Kutubxonada strelka. Ana bu 16 yoshda stress bo'lmaydi deb kim aytdi? Ana. Kutubxonada strelka, zo'r. Yana. Strelkada kutubxona. Katta kutubxona qurilgan, strelka ko'rinishda. Xo'p, yana. Am jinni variant yo'q mana u. Men ham hayron qolibman, qochib ketadigan mana bu eshikdan. Bo'pti, katta strelka. Strelka, o'sha strelkaning ichida kutubxona. Xo'p, shu variantni olamiz. Konfet bilan sharshara. Sharsharani nima suvini o'rnigami nima? Suvini o'rniga Niagaraga bordi, sharsharani rasmiga olaman deb, qarasangiz konfetlar tushyapti. Mazza qilib konfetda yoyamiz hammamiz. Zo'r. Ana endi qarang. Bu yoqqa qaramay turinglar, menga qaranglar. Qaramaylar unga, menga qaranglar. Xo'p. Hozir masalan mana shu mashq davomida kim qiynaldi? Qo'lini ko'tarsin. Yo'q, qiynaldim, mana yodlash qiyin ekan. Voy, qachon yodlab olaman degan fikr keldimi birorta odamga? Yodlab olaman deb o'yladimi birorta odam? Bitta odam yodlab olmagu deb. Bari yodlamadingiz lekin, to'g'rimi? Yodlayotgan bo'lsa kerak dedingiz, lekin bari unaqa yodlashga harakat qilganingiz yo'q. Qarang. Xohlang ovoz chiqarib aytamiz. Xohlang ovoz chiqarmasdan o'zimiz tekshirib olamiz. Xuddi o'sha so'zlarni men juftini olib tashladim hozir. Biz bir martadan shunda kulib o'tib ketdik, to'g'rimi? Esimizda qoldimi yo'qmi? Nima qilamiz? Yozamizmi telefonga yoki aytamizmi? Qaysi biri? Aytamizmi? Ko'pchilik shunga zami? Bo'pti. Tak, birinchisi nima misol keltirdim? Xo'p, ikkinchisi olov. Lokator nima qotdi? Zo'r. Xo'p, keyingisi. Olma. Keyingisi fitil. Kubik edi, to'pa to'g'ri. Ananas. Studiya, to'pa to'g'ri. Daryo. Shag'am, malatsi. Fotoradar. Baliq, qatti baliq edi. Zo'r. Xo'p, pingvin ekan. G'isht. Desert. Desert. Aha. Konduktor. Xo'p, shaftoli. Qor ko'chkisi. Xo'p, sushi. Kometa, malatsi. Tuxum. Tonka. Yelpig'ich. Konvert. Motor, to'g'ri. Pyure. Aha, strelka. Aha, konfet. Xo'p. O'xshadimi? O'zimizga o'zimiz bitta qarsak chalib qo'yamiz. Malatsi. Shu yerda bitta savol beraman. Biz nimaga qarsak chaldik hozir? O'zichalilar dedingiz, o'ylamaysizmi? O'zimizga, xo'p, nimaga o'zimizga qarsak chaldik? Eslab qoldik. Nima qildi? Eslab qo'yamiz. Nagrada, nimaga nagrada? Eslab qolsa nagrada beraveradimi? Videoda yaxshi chiqishim. To'ppa to'g'ri, men shuncha qarsachani so'ragandim. Yo'q. Bu yerda men o'rganish jarayonidagi yana bitta xatoni sizlarga aytib ketmoqchiman. Ko'pincha o'rganayotgan odamlar o'zini yutuqlaridan ko'ra mag'lubiyatlarini ko'proq eslab qoladi, mag'lubiyatiga ko'proq e'tibor qiladi. Bu instinktlarimizdan kelib chiqqan holda normal holat, lekin o'rganishga yomon ta'sir qiladi. Pavlov eksperimenti bor. Slovni refleks bo'yicha kim biladi? Nima qilishgan? Da, ikki xil yo'nalishda qilishgan. Birinchisi ovqat berayotgan paytda har safar lampochkani yoqishgan. To'ppa to'g'ri. Ikkinchi variantda qo'ng'iroq chalish bilan ham qilib ko'rishgan, xuddi o'sha narsani. То есть nima bo'yapti? Kuchi yo'lda ketyapti, hech narsasi yo'q. Kuchi просто o'tiribdi. Ani narsa qilib qo'ygan, so'lagini ovqatdami yo'qmi tekshirish uchun-da. So'lagi yo'q. Ovqatda ko'rsatishyapti. Kuchi yo'q, qorni och.
ovqatni ko'rishi bilan uni hidiga уже so'laylari oqotdi kuchiga. Bu ovqatni berdi. Eksperiment muddatida o'sha svet bilan qilgan qo'ng'iroq bilan, masalan qo'ng'iroq bilan bo'lsa, har safar kuchiga oldiga ovqat olib kelganda, oldin qo'ng'iroq chaladi, o'sha so'laga chiqayotgan paytda. Qo'ng'iroq chaladi, so'lak chiqishni boshlagandan keyin o'sha ovqatni oldiga qo'yadi. Qanchadir muddatdan keyin nima bo'ldi? Kuchiga oldiga keladi. Ovqat yo'q, ovqatda hidi ham yo'q. Lekin qo'ng'irog'i olib chalsa, kuchidan to'xtamasdan o'sha so'lak kelib yotadi. Chunki boyagi ikkita hodisa o'zaro bog'liq bo'lib qoldi-da. Endi maslaga savol beraman, u savolga javob berishingiz shart emas. Prosta uyda bugun o'ylab ko'rasizlar. Sizlarni o'sha o'rganish jarayoningizlar bilan, so'z yodlash jarayoningizlar bilan o'zingizlarga bo'lgan qaysi emotsiya ko'proq bog'liq? Yes, maladis, uddaladim degan emotsiya ko'proq bog'liqmi yoki mikrofon qaysi biri ko'proq? Yes, uddaladim ko'proqmi? Ovozlar ham New Year ni bo'lib chiqdi-da. Ko'pincha o'sha negativni bog'lanib qolgan bo'ladi. U Chris Lonsdale da ham bor, ko'pchilik mana bu minimalistlarda ham o'rganish bo'yicha tadqiqot o'tkazadigan odamlarda ham bor, qiziq bo'lsangiz bo'ladi. Yaxshi kayfiyatda o'rganaman desangiz, yutuqlarga e'tibor berish kerak. Yutuqlarni zakreplyatsiya qilib borish kerak, uslubiy refleks bilan. Kim nimadir o'xshaganda yes deydi har safar. Qo'l ko'taringlar. Yarim emas-da, ko'rasizlarmi, auditoriyani yarim emas. Bugundan boshlab iltimos qilaman sizlardan, bitta so'zni ham eslab qoldinglarmi? Yes deysizlar. Bu oddiy anu motivation emas bu. Rostdan ishlaydigan mashq. Mana bitta balki Muhammad Ali'dir-da. Lichness, tam diplom, sertifikati bor va hokazo. Lekin men buni boyagi Pavlov kuchigidan farqi kam. Bu yerda ham muskul bor, bu yerda ham suyak bor, nerv to'qimasi, teri bor. Tushunasizmi? U kuchigi tanasi bilan ishlaydigan uslubiy refleks, anu dressirovkalar odamni tanasi bilan ham ishlaydi. Ras, hayotda yaxshi yashash uchun mana shu elementarni narsa bizga foyda keltirishi mumkin bo'lsa, why not? To'g'rimi? Qarsak chalish nimaga kerak? Nimadir o'xshadimi? Qarsak qachon chalamiz biz? Anu tam uyimizni olib ketganda, tam o'qishga kira olmaganimizda qarsak chalamiz. Yo'q. Xursand paytlarimizda anu bir konsert yoqsa yoki nimadir qolmaqom narsa ko'rsangiz, xursand bo'lganingizda qarsak chalasiz, to'g'rimi? Emotsiya o'sha bilan bog'liq. Uspexlaringiz o'sha qarsak chalayotgandagi emotsiya bilan bog'lab qo'yish kerak uspexlarni. Bugundan boshlab qilamiz, xo'p? Dars jarayonida xolang yes deng, xolang qarsak chalaning o'ziga o'z farqi yo'q. Yana bitta juda kuchli texnika bor. Faqat u lekin rosa kuchli. Iyuni men hech qachon hali shu paytgacha tekinga o'rgatmaganman hech qachon hech kimga. Sizlarga o'rgatdimmi, o'rgatmaymi? O'rgatayman. Aya qo'yinglar, mayli. O'rgatayman. Bo'pti. Narkomanlarga foydasi bo'lmaydi. Narkomanlar bormi? Qo'limizni ko'taramiz. Yo'qmi? Yaxshi. Xo'p. Juda ham kuchli texnika, oldindan aytib qo'yay. Bu texnikani men o'ylab topmaganman. Men o'rgangan ustozlar ham hatto o'ylab topmagan. Ularga u asrdan asrga o'tib ketayotgan narsa. Elementarni narsa yotadi mohiyatida, lekin faqatgina so'z yodlash emas, har hayotingiz jabhasini o'zgartirib olishga qodir bu narsa. Xo'p, o'ng qo'l o'ngga qayilib, o'ng qo'lingizni ko'taringlar, chap qayilib chap qo'lingizni ko'taringlar. Mana shunda ko'tarasizlar. Aha. Mana shunda ko'tarasizlar. Shu o'rinda. Ambidextrlar, xoling ikkita qo'lni ko'taringlar. Ikkalasini ham ko'taring. O'sha xuni bo'lmagan ishlarni qiladigan qo'lingizni ko'taring. Mana mana bu kaft oldinga qarab tursin. Qo'lingizni sal balandroq ko'tarasiz. Aha. I qarang. Mana bu kaft tarafini 90 gradusga bu chap tarafingizga yoki anu chap qo'lingiz bo'lsa o'ng tarafingizga qaratasiz. Aha. I kaftni anu majburlab qayirish kerak emas. Qayrilgancha mana pastga tushiring. Pastga tushiring. I mana shu kaft mana bu boshni urvingizda bo'lsin. Boshni urvingizda tepasida bo'lsin. Mana bu ro'ni tepasida bo'lish kerak. Boshingizni tepasidan kaftingizni his qilishga harakat qiling. Ogohlantiraman, bu juda ham kuchli mashq. Asabi chatoqlar bo'lsa qilmasin. Endi asta-sekinlik bilan qo'lni yaqinlashtirasiz boshga, i boshni his qiling qo'lni taftini. Asta-sekinlik bilan, asta-sekin yaqinlashtiravering, yaqinlashtiravering, yaqin kelsin. Yaqin kelsin.
Tezroq, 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 yaqin kelsam. Yaqin, aha. Ana endi sekin buni boshi silaysiz. Aha, yaxshi, yaxshi. Siz 10 ta so'zni esingizdan chiqarib qo'yganingiz uchun o'zingizni urishyotibsiz. A, nechta so'zni yoddan bilasiz? Aktivni slavarizni hech sanab chiqqanmisiz? A, uni mehnati uchun kim sizga rahmat aytadi? Bu boshni ham kimdir silash kerak. Oxirgi marta qachon boshingizni silashgan? Bugundan boshlab nimadir yaxshi ish qildinglarmi? Farqi yo'q. U prostani yotgan qog'oz olib qo'ydinglarmi? Tam yonayotgan karabildan 50 ta odamni qutqarib chiqdinglarmi? Farqi yo'q. Mana shu ishni qilib qo'yasizlar har safar. Oddiy misolni tushuntiring. Ikkita ishchingiz bor. To есть ikkita ish beruvchingiz bor. Siz part-time ikkita joyda ishlaysiz. Bittasiga borasiz, addush mehnat qilasiz. Lekin sizni postoyanno kamchiligingizni topadi, urishadi, tam oyligingizdan shtraflar olib qoladi. Mana shunaqa odamda. Anu aytamizki, mana shunaqa yomon odamda. Da tirnog'i tagidan kir qidiradigan mana shunaqa odam. Xo'p, bo'ldi, uni g'ibat qilmaymiz. İkinci, abetten keyin ishlaydigan joyingizda, voy, malades odamda. Zo'r odam. Tam sizga odam sifatida, shaxs sifatida o'z bilan teng oladi. Hech qachon uni boshliq sifatida qaramaydi. Nimadir yaxshi ish qildingizmi? Maqtaydi, voy, malades, zo'r qibsan dedi. Endi savol. Siz qaysi odam bilan ko'proq birga bo'lgingiz keladi? Rahmat. Endi savol, o'zingizga nisbatan o'zingiz qaysi biriga ko'proq o'xshaysiz? Tushunyapsizmi muammo nimadaligini? Bugundan boshlab shundoq qilamizki, shu tushunarli? Qani bitta yana bo'lsin, bitta bo'lsin. Yo'q, men hazillashmayman-da, qilinglar, qilinglar, qilinglar. Ha, malatsi, malatsi, malatsi. Shu odam mazza qilishi kerak, o'shangacha davom ettirish kerak bu narsani. Xo'p, imminda mana shunaqa kayfiyatda o'rgansangiz, o'rgangan narsangiz qoladi. Integratsiyani aytdik. Endi qarang, notanish so'zni ko'rganda bizda qandoq formula, qandoq strukturada ishlasa oson yodlaymiz so'zni. Latinda birorta anu amayli qo'ying keyin. Lupta so'zi eshitilishini eshitdik biz. I o'zimizda bilgan so'zlarda qaysi bitta so'zga o'xshab ketar ekan. Mnemonikani foydasi nima? O'zimizga o'xshatgan so'zni, obrazini, именно vizualni obrazini olamiz. Bu shpritz qasr qildik-ku, o'shanga o'xshab o'zimizda qaysi so'zga o'xshadi, o'shani obrazini olamiz. I u so'zning ma'nosi nima? Masalan, tarjimasi aytilik baklashka bo'lsin. A bu tildagi baklashka degan so'z bizani tildagi aytilik tam g'ish degan so'zga o'xshab ketadi eshitilishi. Bitta g'ish degan obraz paydo bo'ldi, bitta baklashka degan obraz paydo bo'ldi. Nima qilamiz? Yodlayotganda shu ikkita obrazni bir-biri bilan integratsiya qilib qo'yamiz. Tamom. Xuddi boyagi narsani o'ynab kulib qanday yodlagan bo'lsangiz, bu yerda ham xuddi shunday yodlab olish ehtimoli bor sizlarda. Davom etamizmi? Endi mana shu eslab qolish jarayonida darsda ko'p bo'lardi menda. Masalan, ingliz tilidan so'z berishadi-da, ustoz, men buni qanday eslab qolsam bo'ladi? Men u so'zni nimaligini bilaman. Qiynalardim o'sha o'zim bilgan so'zga nimadir obraz misol keltirishga. Nimaga? Chunki odamda tabiiy assotsiatsiya bor. I biz ishlayotganda ongimiz uchun tabiiy bo'lmagan informatsiya bor-da. Masalan, obrazlarni tasavvur qilish bizga uchun tabiiy narsa. Uxlayotganda ham tush ko'ramiz, ongimizda ham xayol surib yuramiz, ishda ham xayol surib yuramiz, to'g'rimi? IELTS'da ham o'tiramiz, lekin xayolimiz qayerda bo'ladi? To'g'ri. Вот. Assotsiatsiyalar bor. I bizani ongimizga begona bo'lgan ma'lumotlar bor. Raqamlar, harflardan iborat bo'lgan har xil simvollar, so'zlar, tam formulalar va hokazo. So'z yodlashda biz assotsiatsiyani eshitishni o'rganishimiz kerak. O'sha notanish so'zni birinchi marta o'qidingizmi? O'qigan paytingizda qaysi so'zga o'xshatyapsiz? Vay deysiz-ku bir marta. O'sha vay shap ushab olish kerak. O'sha vay deganingiz qaysi so'zni eslatdi sizga? Boya biza bilgan narsaga o'xshatamiz dedik-ku. O'sha sizning assotsiatsiyangiz bo'ladi. Birinchi kelgani. Eng birinchi kelganini tutib olsangiz marrasizniki. Keyingi safar ham chunki shu so'zni o'qiganingizda birinchi boyagi narsa xayolingizga keladimi? Bu narsani tortib keladi. Tarjimasini tortib keladi o'sha. Nimada ham aytishniklar bormi? O, malatsi. File streamdan cookiesga o'xshab ketadi shu narsa. O'shanaqa narsa. Mana bu natural informationda filter bor bizda. Chunki 21-asr qanaqa asr?
Kim Dabdala asri dedi? Texnologiya asri yana axborot asri. Referat degan narsa yozasizlarmi hozir ham? Sketchat qilasizlar faqat. Prezentatsiya Ctrl C, Ctrl V. A bizga referat yozish uchun gazeta qidirardik o'rtoqlar. Kitob qidirardik, gazeta qidirardik, o'qituvchilarning arxivini olardik. Chunki informatsiyani topib bo'lmas edi. A hozir Wikipediyani shunda ochsangiz, любой informatsiyani topasiz. Informatsiya ko'pligidan уже miya napregatsiya qilyapti-da bizda. I shuning uchun ham siz o'ziga kerakli bo'lgan narsani o'rganaman desangiz, informatsiya ko'p, xo'jayin kerak emas deydi. A lekin assotsiatsiya yo'lidan borsangiz, miya unga napregatsiya qilmaydi. Mnemonikaning lifehacklaridan bittasi biz assotsiatsiya yo'lida o'zimizga kerak bo'lgan informatsiyani beraveramiz. Filtrdan o'tib ketadi. Boyagi savolga keldik. Qisqa savollarni, qisqa so'zlarni biz oson eslab qolaveramiz, qiyin so'zlarni qiyin eslab qolamiz. Misol uchun mana shunaqa so'zlar. Dokarizmesvi so'zini kim eshitgan oldin? Hech kim eshitmagan, chunki men o'ylab topgan to'qima so'zlardan bittasi bu. Boshida o'zim mana shu narsani o'yladim. Nimaga oson so'zlar beriladi, qiyin so'z kelsa nima qilamiz? O'tirdimda keyin mana shunaqa qiyin-qiyin bo'mag'ir-bo'mag'ir so'zlardan tuzib chiqdim. I o'yladim bu mana shunaqa so'zni masalan auditoriyada o'quvchilar so'rab qolsa men nima deyman? I o'shani ustida ishladim. Birinchi va shu topgan so'zim dokarizmespi bo'lgan ekan, u keyinchalik ham o'quvchilarga nimandir tushuntirmoqchi bo'lganda, u dokarizmespi esingizdami? Ha, buni ham dokarizmespi qilasizlar dedim-da, o'sha nomi dokarizmespi bo'lib ketdi hali ham. O'quvchilarim birorta joyda dars berayotganda seriozni lisa bilan dokarizmespi texnikasi desa men kulgim keladi-da biroz. Va boshlanishi mana shunaqa bo'lgan. Xo'p, bu so'zlarni qanday yodlash mumkin? Masalan, qisqa so'z bo'lsa bilib oldik, nima qilamiz? Birinchi o'qiganda qaysi so'zga biz o'xshatdik? O'shani obrazini olamiz. I uni tarjimasini qanday tasavvur qilamiz? Uni obrazini olamiz. Ikkita obrazni nima qilamiz? Esdan chiqarib yuboramiz, to'g'rimi? Integratsiya qilamiz. Malatsi. Endi qarang, murakkablarga sekin-sekin o'tib ketamiz. Murakkab so'z bo'lsa-chi? Dokarizmespi degan so'zni masalan bo'g'inlab bo'lib chiqish mumkin. Bizaga har xil maqsadda so'z yodlanadi mnemonika bo'yicha. Chempionatga yodlanayotganda bu narsa muhim. Bitta harf uchun bitta so'zni kuyadi. Bitta xato so'z qilsangiz, masalan 20 ta so'z yozadigan ustuningizni yarmini olib tashlashadi, shtraf qilib. Bitta xato uchun, ikkita xato qilsangiz, o'sha 20 ta so'z minus bo'lib ketadi. U yerda prem harflargacha yodlashimiz kerak biz. Oddiy so'zni yodlayotganda ko'pincha unaqa emas. Boshlanishdagi 30-40% sizga boygidagi narga assotsiatsiyangizni chiqarib beradi. Ancha oson bo'ladi sizlarga. Biz hozir mashqda qiyinini qilib ko'raveramiz. Rozimisizlar? Xo'p. Dokarizmespi. Birinchi dok degan joyi, masalan, doktorga o'xshaydi menda. Tasavvur qiling, mana shu yerda doktor turibdi. Ha? Bu doktor. Xo'p. Ikkinchisi ar degan qismini men arbuz deganman. Birinchi xayolimga kelgan narsa arbuz, arbuzni shovib olganman. Nima qilib doktor bilan arbuzni integratsiya qilamiz? Qo'lda arbuz. Xo'p, miyamiz savol beradi sizlarga. Nima qildi? Yursin deydi. Yoqimli ishtaha deydi. Rahmat sizga. Doktor turibdi, oq xalatli. Lekin qalpog'i o'rniga tarvuzni shapka qilib kiyib olgan ekan. Integratsiya bo'ldimi? Xo'p, integratsiya bo'ldi. Endi boya biz juft-juft qilgan bo'lsak, hozir shu narsani davom ettirib ketamiz. Keyingi obraz, mana bu dok ar qildik, biz obrazni kodirovaniya bo'ldi. Zmiya degan joyini masalan ruschada zmiyaga o'xshatdim. Zmiyaga o'xshatdim. Boyaga obraz davom ettiramiz. Xo'p, doktor ekan, boshiga tarvuzni kiyyapti. O'sha tarvuzga ilonni, zmiyani integratsiya qilamiz. Imina tarvuzga. Так, buna qilsa ham bo'ladi, faqat imina tarvuzga bog'liq bo'lmayapti-da. Bir vaqt o'zi kelib qoldi. Bo'g'inlarni o'rnini almashtirib qo'yish ehtimoli bor. Shapkaning tagidan ilon chiqib yotdi. Doktor edi. Bunda qarasangiz, shapkaning o'rniga tarvuzni kiyib olgan ekan. Ani boshimni qashimadim, bunda ani shapkasini ko'tarsa, ichidan ilon chiqdi. Ha? Zo'r. O'shani ko'z oldinglarda ushlab turinglar. Xo'p, speed deganiga men speechkini oldim masalan, ruschada. Slaydda, kстати, 3 ta til ishlatilgan. Hech kim qarshi bo'lmaydi degan umiddaman. Xo'p, speechki degan. Endi boya ilon chiqib keldimi? O'sha ilonga gugurtni bog'lashimiz kerak.
Ağızdan gugur çıkıyordu. Kanaka gugur çıkıyordu. Tilini örneğimde gugur çıktı dedi. Gugur çekin yanışı başladı. Tişini örneğe zor. İlan çıktı. Pısss kılıp ağzını açken dedi. Tişini örneğe gugur çöpleyken. İt tilini örneğimde gugur çöp çıktı dedi. Yanışı başladı çekin. Doktor, arbuz, zmiye, speech gibi oldu. Törtte obrız. Şimdi, mesela Dakar zmiye speni yatılıp kalmakçımız. Ne makalamız? Ben bu törtte obrızı bize bilir miydik? Bu uzunmize de bar bugün asasiyatçılar. Doğru mu? Da. Dakar zmiye speni sözünü bize bilir miydik? Bu begona söz. Hop, lüboy bitti mana et var ilerdi. Ben şu Dakar zmiye speni manası nema bulsun? Nema digen söz bulsun? Akıl? Akıllı. Hop, etilik. Siz qaysi tilni o'rganmoqchisiz? Dakar ZMSP degan so'z chiqdi. Tarjimasi akıllı degan ma'no ekan. Hop, hozirgi beradigan savolimi javobi hammada har xil bo'ladi. Xayolingizga birinchi kelgan narsani ushlab olib, sirozi mahkam tutinglar. Bo'ldimi? Akıllı deganda birinchi bo'lib kim yoki nima ko'z oldingizga keladi? Rahmat. Kim Muhammad Ali Abdullayev dedi? Rahmat. Hop, hammada har xil assotsiatsiya. Ushlab oldingizmi? Aytvaringlar mayli, misol qilamiz bittasini. Einstein. Aqlli, o'sha Einsteinni obrazi kelganda aqlli degan so'zligi xayolingizga keladi, to'g'rimi? Bo'pti. Doktor, arbuz, zmiya, speech kib bo'ldi. Keling, shu yerga Einsteinni ham bog'lab qo'yaylik. Nima qotdi? Matematikada bo'tda qarang. Keyinchalik uje o'rganib ketganingizda farqi yo'q. Tam boshida Einsteinni qo'shasizmi? So'zi oxirida Einsteinni obrazini qo'shasizmi? Qattadir o'rtada berib ketasizmi? Farqi yo'q. Lekin boshlanishida o'zingizni chalg'itib qo'ymaslik uchun bitta shablonni tanlab oling. Masalan, so'zi oxirida siz so'zi tarjimasini yoki terminni ma'nosini bog'lab ketadigan bo'lasiz. Keling, hozirgi zanjir qilib oldik. O'shani oxiriga Einsteinni ulab qo'yilgan endi. Gugur chopda to'xtadikmi? Einsteinni nima qilamiz endi? Nima qotdi? O'sha doktor Einsteinni oldi keyin. Xo'p, gugur chop yonotdi, yonida Einstein. Integratsiya. Einstein o'shani qanchada yoni bo'lishini, tam formulalarini hisoblab, eksperimentlar qilyapti. Yana. Einsteinni soch yonib ketdi. Zo'r. Mani xayolimga kelgan narsa shu edi. Yana. Einstein, rasmi bor-u, tilini chiqarib tushgan. O'shanaqa tilini chiqardi-da, sekin borib gugur qilib o'chirdi. Ko'zlaridan yosh chiqib ketganini bir tasavvur qilib qo'ying. Einstein doktorga qarab tilini chiqarib, doktor qarib zovodi, ichidan ilon chiqdi. Keyin Bruce Lee keldi, ikkalasini urdi, keyin. Yo'q, yaxshi, hazillashmang, hazillashmang. Zo'r variant. Qaranglar, mana shu yerda men masalan hozir har xil fikr bo'lsa, bittasini tanlab olaman-ku. Lekin shu fikr zo'r, qolgani zo'r emas degani emas. Mnemonikada hamma odam o'zini assotsiatsiyasini eshitishni o'rganish kerak. Birorta kursga bordingiz mnemonika bo'yicha sizga ma'noqa emas, bunaqa tasavvur qilgan desa, uje sekin yig'ishtiringda chiqib keting u kursdan. Mnemonika sizga tayyor obrazni tiqib qo'yish kerak emas miyaga. Qandoq o'sha mnemonistik o'ylashni o'rgatish kerak, yo'nalish berish kerak, tamom. Shuning uchun xayolingizga kelgan har bitta obraz hozir zo'r. Tasavvur qilib qo'ydikmi? Bo'ldi. Biz hozir so'zni eslab qoldik. Dakar ZMSP. Ma'nosini eslab qoldik. Tarjimasi nima ekan? Einstein ekanmi? Aqlli. Da, bularning assotsiatsiyasi Einstein bo'ldi. Sizlar o'zingizlarning obrazingizni qo'ysanglar ham bo'ladi. Endi shu so'zni biz yaxshiroq eslab qolishimiz kerak. Har safar doktor, arbuz, miya demasi uchun o'sha so'zni o'zi kelish kerak. Buning uchun so'zni qaytarish kerak 2-3 marta. Mislarni eslab qolish uchun. Dakar ZMSP. Takrorlayotganda boyagi obrazi ham dok, ar, zme, spi. Harflarining soniga ham e'tibor berib ketamiz. Dok, ar, zme, spi. Dok, ar, zme, spi. Dok, ar, zme, spi. O'xshadimi? Oxirgi etapida xuddi Dakar zme, spi so'zini siz 15 yildan beri biladigandek talaffuz qilishingiz kerak. Dakar zme, spi. Qani bitta bo'lsin? Da. Taksi degan so'zni bilamizmi? Bu Dakar ZMSP edi. Xuddi o'sha paytda o'rgangan so'zimiz.
Dakar ZMSP, 2-3 marta Dakar ZMSP, Dakar ZMSP. Yangi so'zni o'rganayotganda ham xuddi shu ishni qiling. Yangi so'zda palyoboma stress bo'ladi. A bemalol talaffuz qilgan paytingizda stress biroz ketgan bo'ladi. Yaxshiroq hazm bo'ladi informatsiya. Mana shu bo'yicha kimda savol bor hozir? Yoki hamma tushundi? Yoki hech kim tushunmadi? Mayli. Mana bunaqa misollar berardim masalan. Prosta bittasini tez-tez tahlil qilaylikmi? Pika shamol so'zini qandoq bo'g'inlarga ajratishimiz mumkin? Pikachu. Pikachudan pikani oldik. Mayli. Shamolda uchib ketyapti. Endi shamolda uchib ketyapti desek, uni vizualni qandoq tasavvur qilamiz? Oldin qarshilik qism, Pikachuni oyoqda turishga harakat qilyapti, kuchli shamol bo'yapti. O'shanga qarshilik qilyapti, oxirini sudralib-sudralib uchib ketyapti. Pika shamol. Xo'p. Любой bitta so'z aytib yuboringlar, ma'nosi bo'ladi o'sha. Qilich. Okay. Pika shamol so'zini ma'nosi, tarjimasi aytaylik, qilich so'zi bo'lsin. Nima qilamiz endi? O'sha boyagi obrazimizga qilich obrazini ham qo'shib qo'yamiz. Qanday qo'shamiz? Xo'p, qaraylik. Agar obrazni boshrog'ida qo'shib qo'ysak, pika qilich shamol deb eslab qolish ehtimolingiz bor-da so'zni. Shuning uchun mundoq ketma-ketlik bo'lsin. Pika, birinchi Pikachu turdi, o'ynab xursand bo'lib, shamol keyin boshlandi. Shamolda uchib ketayotganda qilich ushlab oldimi? Shamolda uchib ketayotganda qarasi sirg'alib ketyapti. Shap qilich oldi, tiks yerga tiqdi, joyida turibdi kulib. Bo'ldi. Pika shamol, ma'nosi qilich. Xo'p, keyingi etapda nima qilamiz bu so'zni? Qaytaramiz. Pika shamol. Pika shamol. Pika shamol. Oxirgi etapda nima qilardik? Xuddi bilgandek. Qancha bilgandek? 15 yil bilgandek. 14 yoshlikda nima qilsin? Xuddi bilgandek. Pika shamol. Tillani, mushtalarni raslabit qilib, pika shamol. Pika shamol. Bir necha marta. Tushunarli bo'ldimi? Так, tushunganlar qo'l ko'taringlar iltimos. Malatsiz, rahmat sizlarga. Pashli hamma tushunibdi. Endi hozirgi qilgan ishimiz mnemonikada zanjir usuli deyiladi. Zanjir usulida sizlar faqat so'zlarni emas, matnlarni yodlab qo'ysanglar ham bo'ladi. Misol ko'ramizmi, kerak emasmi? Ko'ramizmi? Xo'p, 10 ta yoki 20 ta so'z. Hozir bitta-bittadan aytib ketaverasizlar. Men ularni bir-biriga ulab, boyiga Dakar ZMSP bor-ku, o'shanga o'xshab hikoya qilib ketaveraman. Sizlar bilan birinchi marta ko'rishib turibmiz-a? Yoki kecha yig'ilishib, siz menga mana bu so'z aytasiz, siz menga bu so'z aytasiz, kelishuv bo'lganmidi? Yo'qmi? Birinchi marta. Sizlarni nima so'z aytishlarini bilmayman. Video bo'yapti, men sahnada turibman, to'g'rimi? Shu ahvolda men hozir sizlarga hikoya tuzib berishim kerak. Shunaqami? Любой so'z aytaverasiz. Inglizce o'zi aytsangiz bo'ladi. Hozircha maqsad prosta zanjir texnikasini ko'rishmi? O'zbekchada agar menga osonroq bo'lsin desanglar, nimadir materialni so'z aytasizlar. Agar kimnidir ustidan kulib qo'ygan bo'lsam, abstraktni so'zlarni ishlatsanglar ham bo'ladi. Xo'p, birinchi so'z. Kolonka. Mana shu kolonkani bundoq ko'tardim-da, yelkamga qo'yib, mana o'rtaga chiqdim. Sizlar ko'z oldinglarga keltirib ketaverasizlar prosta. Keyingi so'z. Lug'at. Ketayotdim, ichidan tap etib nimadir tushdi. Mundoq qarasam, lug'at kitobi ekan. Yubka. Yaman xafa bo'libsiz. Xo'p, lug'at kitobi tushdimi? Men o'yladim, o' lug'at kitobi-ku, so'z o'rganaman, ilm olaman deb buni ochsam, yubkani rasmiy ekan ichida. Xo'p, keyingi so'z. Materinskaya plata. Boyagi yubkani faqat rasmiy emas, buni varaqqa yopishtirilgan yubka ekan-da, kichkinagina. Endi qiziquvchiman deyman. U qanday yopishtirilgan ekan, yomon xayolga bormaydi, men prosta kleyni aytayotdim. Kleyi qanday kley ishlatilgan ekan, boyagini buni shilib olsam, materinskaya platani bitta kichkina kusog'i bor ekan. Kompyuterdan kimdir sindirib yopishtirib qo'ygan manimcha. Xo'p, keyingi so'z. Kamera.
Materinskiy plata ekan. Men uni qarayman deb ko'zim o'tmayapti, kattalashtirish kerak. Keyin telefonni kamerasini oldim, uni zoomini qilib turib, kamerada uni kattalashtirib qarashni boshladim. Xo'p, keyingi so'z. Spinner. Bu uni aylantiradiganmidi? Xo'p, kattalashtirdim. Kattalashtirib uni sxemalarini, materinskiy platani yaxshilab qarab turganimda qarasam, anu tranzistorlarni o'rniga spinnerlar aylantiribdi. Men qoyil qoldim o'sha joyda. Keyin keyingi so'z. Krossovka. Qoyil qolganimdan aytdim. Ki shu spinnerni men krossovkamni ezib tashayman dedimda, krossovkamni olib ezib tashadim hammasini. Noto'g'ri bu, bunaqa ishlash kerak emas deb. Keyingi so'z. Korzinka. Korzinka do'koni. Ezib tashadimda, boya krossovkani qarasam, endi biroz eskirdimi? Sekin anu korzinkani oldiga bordimda, otib yubordim ichiga krossovkani. Korzinkani nimasiga Zafar aka, mana xafa bo'lmang iltimos. Zafar Kamilovich, я ничего против корзинки не имею, это вот ребята. Хазашоба. Корзинкаге, майли, уша кроссовканы оттик. Кинги соз. Тор? Тор. Тор? Чала диган тор му? Тол? Тор. А, маунтин. Хоп, кроссовканы хак оттим ма? Korzinkani ichiga tushdimi? Qaytarib ochishdi. Ma, tog'ga chiqqanda kiyasan deb. O'zimga qaytarib ochishdi. Xo'p, keyingi so'z. Soat. O'zimga taqdi, mayli dedim. Tog'ga chiqqanda kiyarman. A, soat necha bo'ldi? Tog'ga nechida chiqamiz deb. Men soatimga qaradim. Shu payt keyingi so'z. Zubochistka. Qarasam, kimdir endi men temasini o'zgartirib qo'ygan. Men strelkani o'rniga zubochistka aylanyapti menda. Zubachistka aylanayotgan ekan. Keyingi so'z? Sumka? Zubachistka aylanayotgan ekan. Men endi qanaqa aylanar ekan dedim. Men ko'tarilayotgan paytda zubachistka. Kichkina sumkani bunda ilib qo'ydim. Qani ko'tara olar ekanmi yo'qmi deb. Bunda qotib-qotib turibdi. Xo'p, hayotingizda shunaqa voqea ko'rganmisizlar hech? Sizlarni miyangizlar ham ko'rmagan-da. Hozir shokda o'tiribdi. Nima bo'yapti? Qayerga tushib qoldik deb. Tushunasizlarmi? Endi eslab ko'ramiz. Birinchi nimadan boshlandi? Keyingi so'z? Lug'at. Keyingi so'z? Keyingi so'z? Materinskiy plata. Keyingi so'z? Spinner, kamera, kamera. Biz qaradik. Keyingi so'z? Keyingisi? Krossovka. Keyingisi? Korzinka. Keyingisi? Keyingisi? Soat. Keyingisi? Keyingisi? Sumka. Nima qilamiz hozir? Yes, deymiz deb qarta chalib yuborsanglar ham bo'ladi, mayli. Qolatsiz. Sizlar hozir eng anu bazaviy texnikalardan bittasini уже tushunib oldinglar qanday ishlashini. Da? Mana shu narsani ishlatasizlar. Takarizm SP xuddi shu narsa, xuddi shu zanjir, faqat oxirida biz yoki so'zi tarjimasini yoki ma'nosini ulab ketaveramiz. Endi ikkinchi raund. Menga yubkalarni esib tashladinglar. Endi men sizlarga so'z beraman, men bitta o'sha so'zni sizlar hikoya qilib berasizlar menga. Bo'ptimi? Qanday qilamiz? Birgalikdami yoki hamma o'zi hikoya qilib ko'rib, yozib nima hisob qo'yadimi? O'zi qismi? Bo'pti. Qaranglar, bu yerda hozir musobaqaga qilmaymiz, to'g'rimi? Baho qo'ymayman hech kimga, ikki qo'ymayman agar qila olmasanglar. Sizlar prosta xotiralaringizni qanday ishlayar ekan mana shu narsalar bilan tekshirib olish uchun kelgansizlar. Yozib olmanglar so'zni. Yoza olmaysizlar, eslab qolasizlar. E oxirida tekshirib ko'ramiz birgalikda. Bo'ptimi? Qancha vaqt bering? 30 ta. Bo'pti, 20 tasini qilamiz. 1 soat? Qancha? Qancha vaqt bering? 5 minut. 5 minutda odamlar 70 ta so'z yodlaydi, o'rtoqlar. 2 daqiqa. Xo'p, 1 minut beraman, bo'pti. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tushmagan bo'lsa yaqindan ham tushirib beraman. Bo'ldi, okey. Hikoya tuzish boshlab yubordinglarmi? Mahal timer qo'ymadim lekin. Bo'pti. 2 minut 29 sekund. Vaqt ketdi. Jam murakkablashtirmanglar. Qaysi obrazda to'xtagan bo'lsangiz, keyingisini o'sha to'xtagan obrazga ulab ketaverasiz.
Kuz olsaydı, kilitler olsaydı, buldum ara sizdeki. Hop, vaxt tügedi. Karayla, hozi, birinci martta müstakil hozlayı. Kim nedir? Mesela, 20 tasiga ulgurmagan bo'lishi mumkin. Bu, hiç qanaqa yomon tarafı yok. U qancha ko'p mana shu narsani mashq qilsangiz, u tezlashib ketaveradi. Men masalan shuncha anu bosim bilan boshqa bilan men bitta ham anu jinni-jinni hikoya tuzib berdim-da, mana shu yerda turib, to'g'rimi? Sizlar ham xuddi shunaqa osonlik bilan tuzadigan bo'lasizlar. Praktika bilan keladigan narsa. U tarafini vobshe o'ylamanglar. Maylimi? Biz anu kamchilik o'xshamagan tarafiga qaraymizmi yoki o'xshagan tarafiga qaraymizmi? O'xshagan. 20 tadan 4 ta dona yodladim, 16 tasini esdan chiqardim dedim, demaymiz-da, 4 tasini yodlab qoldim. Yes deymiz. Kelishdi-ya? Xo'p. Endi qaranglar, ovoz chiqarmagan holda, bir-birimizdan so'ramagan holda, ko'chirmagan holda notes olamizmi, tam sabshenyani olamizmi? O'sha boyaga tuz oldinglarmi voqeani? O'sha voqeadan bitta-bitta qarab, anu informatsiya so'zni chiqarib yozaverasizlar. Boshlaylar. Ha, hozir yozilgan so'zlardan hikoya qildikmi? Endi hikoyadan foydalangan holda o'sha so'zlarni eslab yozishga harakat qilamiz. Ketma-ketligi buzilmasin iloji boricha. 38-da? 38-da. Молодец, zo'r. 38-da, 13-da, молодец. 20-da, молодец. Nechta? 19-da? 15-da, молодец. 16-da, 20-da? 19-da, 15-da, молодец. Xo'p, rekol to'xtatamizmi? Kimdir astoydil kirishibdi, mayli. 10 sekund kutaylik. Mayli, 5 sekund kutdik. Yetadi. Xo'p, to'xtatamiz. Natijadan qoniqdinglarmi o'zingizlardan? Texnika ishlayaptimi? Nima qilamiz? Yana treningda nima qilsak bo'lardi yana? Mana shu qarsay chalayotganda hozir menga chalmayapsizlar, sizlar o'zingizlarga chalayapsizlar-ku. O'shaning uchun qarsay chalayotgan paytda ham rahmat, rahmat deb qo'yiladi. Boshqalar ham sizlarga qarsay chalayotganda ham xursand bo'laveringlar. Hech kim zapret qilmagan-ku, to'g'rimi? Tekinga xursandchilikdi bu ham. Endi tekshirib ko'ramiz. Sizlar so'zingizga qarab turinglar, men o'qib ketaveraman. Ketma-ketligi to'g'ri bo'ldimi yo'qmi? Qatta nima kamchilik bo'ldi? Nega eslana olmadi? Nega o'rin almashib qoldi? Keyin tahlil qilamiz. Xo'p, qog'oz, yozuvchi, qaroqchi, lavash, quyma oltin, stadion, maktab, menyu, quyon, ramashka, o'qituvchi, sayohat, velosiped, avtobus, tort, sigir, baliqchi, kuchukcha, bonka, suvarak. Ramashka, chunki anu ruscha so'zi, balki shungadir. O't. Prosta baliq deb esladingizmi yoki prosta yozayotganda baliq deb yozib qo'yibsizmi? Baliq deb esladingiz. O't, mana qiziq moment chu ham. Yana kimda nima xato, nima o'rin almashib qo'ygan? Shunaqa joylar bo'ldimi? O'rin almashib qo'ygan. Bu zanjirda boshida ko'p bo'ladigan holat. Joy almashib qo'ygan. Samuray? Ha. Bu ham yaxshi variant. Yaxshi xato. Qaysi ma'nodaki? Ani tushuntirib bersangiz, sababini qiziqdi. So'z yodlashda ham bu narsa ba'zi pand berib qo'yishi mumkin. Ani so'z yodlayotganda bo'g'inni almashtirib qo'yish dedim-ku boshida. Mana shu narsaning orqasidan kelib chiqadi. Endi menda bunaqa bo'ldi-ku, endi qalay bo'lar ekan, ayilsin nechi chiqar ekan deb sirasi anu bu tarafga ketib qolmanglar. Zanjirni aytdim, har safar oldingidan yaxshi chiqaveradi. O'rni almashtirib qo'yotgan bo'lsa, sababini aytaman. Bir vaqtda o'zida ikkita obraz bo'ladi, uni qaysi bir oldin kelganini bilmay qolasiz. Bunaqa xato kamchilik. Boshida misol keltirganda bo'ldi-ku, anu Einsteinni boshida tarvuz edi, biz bo'yniga ilib qo'ymoqchi edik. Anu narsani. Bir vaqt o'zida ikkalasi baravar keladi-da, biz o'ylanib qolamiz, to'xta, qaysi biri oldin kelyapti. Unaqa bo'lmasligi uchun qaysi obrazni to'xtadi zanjiringiz, imminda o'sha obrazni o'zi bilan integratsiya qilasiz. Xuddi kinoga o'xshab. Tasavvur qiling, kino ko'rasiz, mana shu narsa bo'ldi. Oldin bu chiqdi, keyin bundan nimadir paydo bo'ldi, keyin kelib kimdir nimadir qildi, mana shunaqa bo'lsin.
o'sha plavni bitta liniyadan yursa, o'rni almashib qolishi vabshe bo'lmaydi. Xo'p, yana nima kamchiliklar? Qaroqchini o'rniga masalan samuray, da? Xo'p, juda muhim variantlardan bittasi. Mana bu minima sportda ham juda ko'p bo'ladi. Mashq jarayonida sinonim yozib qo'yish. O'zimizda ichki chempionat o'tkazganda, biz endi ko'z yumdik, mayli, bolalar harakat qilyapti dedik. Masalan, qaroqchini pirat deb yozib qo'ysa ham yoki shunga o'xshagan sinonim so'z yozib qo'ysa ham 0.5 qo'ydik. Chempionatlarda bitta harf bo'yiga, bitta harf uchun bitta so'zni xato hisoblashadi. Bunaqa holat bo'lmasligi uchun biz qanday mashq qilardik? Masalan, qaroqchimi iloji boricha shu qaroqchini shunda obrazini olishim kerakki, men uni eslayotganda Jekam deb o'ylashim kerak emas, Jek Varabey deb, tam samurayam deb o'ylashim kerak emas. Faqat qaroqchiga xos bo'lgan obrazni ajratib olishim kerak bo'ladi. Jichcha murakkab. Azgina murakkab shu joyi. Nu oson o'rganasizlar. O'zi bitta ikkita mana shunaqa xato chiqqandan keyin o'rganib olasizlar. Yana nimadir xato bo'ldimi? Maktabda o'rgan, xuddi hozirgi xato deb yo'q mana. Sinonim ketib qoldi. Obrazni ko'rib boshqa so'z deb o'ylaymiz. Unaqa bo'lmasligi uchun aynan maktabni sizga nima obraz eslatadi? O'sha obrazini topishimiz kerak. Charchamadinglarmi? Avtobus stansiyasi. Demak, nima qilishingiz mumkin edi shu joyda? Aytingda o'zingiz. Nima qilsangiz, avtobus stansiyasi emas, avtobus degan so'z esda qolardi, masalan. Aha. Qarang, tasavvur qilganda siz bitta avtobusni ko'rdingizmi, ko'p avtobuslarni ko'rdingizmi? Ko'p. Muammo o'shanda. Buni yechimi faqat bitta avtobusni olish. Nima qilmaylar bu yerda? To'g'ri javob, noto'g'ri javob yo'q. Bemalol aytaveringlar fikringlarni. Bo'ptimi? Xo'p. Savollar bormi bu bo'yicha? Zanjir o'xshadimi? Mashq qilasizlarmi yana? Yaxshi savol bu ham. Masalan, zanjir bo'lib ulanib ketdi-da, o'rtasidagi tushib qoldi. Bu bo'ya integratsiyada o'sha obrazsiz ham davom etib ketsa bo'ladi syujetingiz deganida. Iloji boricha hikoyangiz syujeti shunday bo'lsinki, shu obraz kelmay qolsa, hikoya o'sha to'xtab qolsin o'sha joyda. Masalan, mana ko'pchilikda bo'lgan. Boyagi joyda ham doktor dedik, arbuz dedik, zmiya, spichka dedik. Masalan, ilon kelmay qolsa, spichka kelmaydi-ku, to'g'rimi? O'sha o'tirib nima chiqdi? Ilon edi, ilondan keyin spichka edi deymiz, to'g'rimi? O'shanaqa bo'lsa, bitta liniyadan ketsa, nargisini eslash uchun ham buni tortib keladi. Zanjir zo'r tarafi qaraylar, mana bu yumaloq-yumaloq qilib bir-biriga ulanib ketgan. Bitta mana bu halqa, nechta halqaga ulangan? To'ppa-to'g'ri, o'zidan oldingiga va o'zidan keyingiga. Sizlarga qulaylashtirib beradi bu eslash vaqtida. O'zidan oldingi so'zni ham tortib kelishi mumkin, o'zidan keyingisini ham tortib kelishi mumkin. Zanjirni eslab kelyapsiz, to'xtab qoldingiz, lekin bir 2-3 ta so'z keyingisi esizdami, orqaga qaytsangiz bo'ladi. Eslab. Shunaqa yo'llari bor. Xo'p, davom etamizmi? Davom etamizmi? Charchadinglar? Xo'p, so'z yodlayotganda yana bitta lifehack. Bu o'zim ko'p qiynalaverib oxirida o'zim uchun qilganman. Masalan, shunaqa so'zlar bor, terminlarda oxirida sufikslar bo'ladi, qo'shimchalar. Ism, atsiya, ation va hokazo va hokazo va hokazo. O'shalarni ko'p takrorlamayaptimi? Bitta o'zini obrazini qilib qo'ying. Har safar obrazlik kodlashda siz yangi narsa qilmaysiz-da, o'sha borini qo'shib ketaverasiz. Masalan, obraz qildim, oxirida bir ratsiya turibdimi, men bilaman. Znach so'z atsiya bilan tugaydi. O'zimni bir ikkita mana shunaqa obrazlarimni bilaman. Iya. Natsiya bayroq bilan assotsiatsiya qiladi. O'z apokamnoz, psixoz, artroz. Mediklar bormi? Ikki kishi qo'l ko'tardi, malatsi. Sizlarga mana shu texnikalar zo'r yordam beradi termin yodlashingizda. Chunki latin mnemonika uchun yaralgandek ba'zida tuyuladi. Tayyor-tayyor so'zlar. Gastro, tam entero, bir nima tayyor obrazlarni bir-biriga ulab ketganda. Mediklarga oson bo'ladi bu tarafdan. It bo'lsa IT, mediklarni aytdim. Endi so'zlarni hozirgi yodlash bo'yicha texnikalarni men tushuntirdim. Bitta yana texnikani tushuntiraman, undan oldin nima savollar bor? Tahlil qilib olamiz.
abstrakt so'zlarni qandoq eslab qolsa bo'ladi? Yaxshi savol. Boshidagi texnikaga ko'ra. Masalan, abstrakt so'z. Siz hali abstraktligini ham bilmaysiz. Qaysi so'z turkimi, tam rod, nima, hech narsasini bilmaysiz. Birinchi marta so'z o'qidingiz. O'sha so'zni o'qiganingizda nima obrazlar xayolingizga keldi? Yoki bo'lmasam tarjimasini ham qaramang endi. Dakarzmespik qilib oling uni ham. Hali begona so'zi o'zini obrazga qo'ydingiz, hammasi zo'r, kutib turibsiz. Ma'nosi, tarjimasi nima ekan? O'qisangiz abstraktni so'z. Shu birinchi marta shu so'zi ma'nosini qak shuna qarab tarjimasi shu ekan deganda, lyubda abstraktni so'z aytvoringlar. Mavhum so'z. Bilim misol uchun. Bilim degani birinchi nima xayolingizga keldi? Kitob. Uni boyagi narsani ham qarashingiz mumkin. Qaroqchi samuray bo'lib qolmasligi uchun aynan o'sha bilimligini eslatib turadigan nimadir qo'shib ketasiz. Любой абстрактный narsani ham biz nima bilandir baribir assotsiativ qilamiz xayolimizda. O'sha o'zimiz bog'lagan obrazni ola olamiz. Yana nima savol? Yaxshi savol. Masalan, nimaga esimizdan chiqib qoladi, to'g'rimi? Zanjir qo'yamiz, nimaga esimizdan chiqib qoladi? Eng katta sabablardan bittasi vizualni tasavvur yaxshilab tasavvur qilmaslik bo'ladi. Masalan, olma ekanu deymizda o'tib ketamiz. Lekin o'sha olmani tasavvur qilib, o'sha nimaga bog'lash kerak? Integratsiyada keyin bitta yaxshi taraf bor. Notebook bilan olmani menga integratsiya qilib beringlar-da, oddiy. Apple, okey, yo, oddiy olma, yeydigan olma bilan notebook. Yo'q, yeydigan olma i notebook. Okey, okey, miyamiz aytadi, u yaxshi-ku, yaxshi fon ekan deydi, bo'ldi. Skotch bilan yopishtirib qo'yilgan. Mana shuni olaylik-da. Tasavvur qiling, mana shu notebook. Qanday ko'rinyaptimi? U ko'rinmasa tasavvur qilib qo'ysa notebookni. Notebook olmani prosta qo'yib skotchlab qo'ysam ham bo'ladi, bu ham esda qoladi. Lekin o'sha olmani oldim. Chishlab, mana ko'k olma bo'ladi, kisli, chishlab. Mavjudlarim qotib ketdi uni kisliligidan. Suvlarim ham tundan oqib ketadi, tishladim. Sochini tishlangan olma. Notebookga yaxshilab ish qiladim oldin uni. Suvlari oqib ketdi, keyin ushlab turib skotch bilan qilib qo'ydim. Esizdan chiqmaydi bu obraz. Bu integratsiya esizdan chiqmaydi. Notebookni eslagan paytingizda unga ani olmani soki teganini eslaysiz, buyog'ini tortib keladi. Agar zanjir qotganda, bog'layotganda, mana shunaqa qanaqadir bir-bir bilan bog'liqligini ozgina bir smachniroq tasavvur qilsangiz, zo'r esda qoladi. Integratsiyada ham, mnemonikada ham yaxshi esda qoladigan obrazlar qaysilar? Qo'rqinchli obrazlar. Lekin ularni qilaversangiz, so'z yodlashga qo'rqib qolasiz, ishlatmang. Kulgili obrazlar. Odam mazza qiladi, kulgili bo'lsa. Ikkigin azroq bunda 16 yoshliklarning dardi bor-ku. Shunaqa tarafdan obraz bo'lsa ham esda qolaveradi. Nimaga? Bizada instinktlar bor-da baribir. Tam samosaxraniyeni bor, nasl qoldirish instinkti bor, va hokazo va hokazo. O'shalardan kelib chiqib tematika bersak, zo'r esda qoladi bu narsa. O'shani ham hisobga olib qo'yasizlar. Savolingiz? Farqi yo'q. O'xshadimi keyin? O'xshadi, bo'ldi, farqi yo'q. Bizada hozir maqsad boyaga so'zlarni yodlab qolish emas edi, imtihonda hech qanday ishlatmaysiz bularni. Shunchaki texnikani mashq qilib ko'rish edi. Qani o'xshagan bo'lsa bo'ldi. Xo'p, xotira saroyi degan texnikani kim eshitgan? Memory palaces. Hayvonlar narsalar bilan saroyni to'ldirish, so'zlarga bog'lash, saroyni to'ldirish. Primerni shunaqa narsa, da, bino, bino bilan bog'liq narsa, to'ppa to'g'ri. O, bilar ekansizlar, ha? Malatsi, malatsi. Aha. O'qib ko'rmaganman, lekin yaxshi kitob bilaman. O'sha kitobni chiqargan bolalar bilan gaplashib, tanishib nima qilganmiz? Malatsi, yaxshi bo'ldi. Shu narsani qilgan. Sizga tayyor o'sha material, assotsiatsiyalar bilan, ana kak variant qilib berib qo'ygan. Prosta mnemonikani texnikasini ishlatishni o'zingizlar yaxshilab mustahkamlab olsanglar, bemalol ishlatsanglar bo'ladi o'sha kitoblarni. Endi qarang. Shunaqa texnika bor. Xotira saroyi deyiladi. Oldin keng qo'llanilgan bu narsa. Keyinchalik
odamlar yozishni o'rgandi. Aytadi, men o'tirib, mana xotira saroyini tuzgandan ko'ra yozib qo'yaman-ku deydi. Yozib qo'yadi. Keyin texnologiya rivojlanish boshladi. Hozir nima qilamiz? Tekst bo'lsa ko'chirib olamizmi daftarga? Ikki varaq tekstni. Rasmga olamiz. İnternette mesela copy paste kılamız. Tayyor. Doğru mu? Xotira sarayını şunun için işletmeyemiz. Uşan için işimiz düşmeyen. Söz yodlaşta, imine yodlaş kereyliği için uşa eski teknikanı alıp işletişse, kak, işletişke doğru geledi birinciden. İkinciden yordam beredi bunarsa. Şimdi bu mavzunu ben ders ototkenimde, programımda bu mavzugi 3 saat acıratken ben. O 3 saatte onu kandak tuzuş, nimalarga e'tibor berish kerak? Boygidagi zanjirning tonkislari bor-ku, bu yerda undan ham ko'p tonkislari bor. Lekin sizlar internetdan ham qarab tushunib olsangiz bo'ladi. Ba'zi qismini bugun sizlarga berishga harakat qilaman. Chunki bu faqat so'z yodlashda emas, boshqa narsalarni yodlashda ham rosa katta yordam beradi. Minima sportchilar lokatsiyadan foydalanadi. Ko'rsatuvga, shouga chiqadigan udivitelniy lyudi, tam ya mogu, tam anu qaysir davlat, got talent. O'shatdagi xotirasini mamna qilib, anu chiqadiganlar bor-ku. Hammasi lokatsiyadan, mnemonikadan foydalanadi. Prosta bu narsani bo'yotganini bilmagan odam va deb o'tiradi-da. A mnemonistlar ush sanab o'tiradi. Tak, 3 ta lokatsiya ishlatdi, tak, men buni mamna qildim, a bo'ldi deydi. Mana shunaqa narsa. Xo'p. Bu narsani hozir kimga qiyin tuyulyapti? Qo'llaringizni bitta uyalmasdan ko'taraveringlar. Hali tushunmadik, lekin qiyin. Malatsiz. Rahmat sizlarga, rahmat sizlarga. Men sizlarga bitta narsani aytaman, bunda massaviy mediani ham azgina ulushi bor. Sizlarga mana shu texnika agar eshitgan o'qigan bo'lsangiz qiyin tuyulishida. Bitta ssenani ko'rsataman sizlarga. Ko'rganmisizlar mana shu kinoni? Sherlock Holmes. Cumberbatch o'ynagan versiyasi. Mayli, ko'rmagan bo'lsangiz ham hech qisi yo'q. Bitta ssenasini olganman. Keling, o'shani hozir mana shu yerda ko'ramiz. Tak. Svetni o'chirishimiz kerakmi-kin? Yaxshilab e'tibor berib turinglar-da. Texnikani hozir qanaqa ishlatyapti. Qiziq joyi boshlandi. Mana qarab turinglar, qanaqa ishlatyapti shu texnikani. Hech qachon shuna qilmanglar iltimos qiladim. Bu anu svet yoqsa ham bo'ladi uje, rahmat. Anu mamna qilib, no qilib, tam Muhammad Ali chiqib turing, Memory Palace ga kirishim kerak deydigan narsa emas-da bu. Odam shu o'tirgan joyda ham, masalan, mana shunda qarab turib, hozir o'zimni lokatsiyalarimda bemalol qarab chiqishim mumkin, informatsiyani olib chiqishim mumkin. Nutq so'zlaganda ham o'sha lokatsiyamda yurib nima ma'lumot edi, qaysi mavzudan keyin qaysi kelyapti, o'shani bemalol qarab, gapirib nima qilib ketishim mumkin. Imtihon topshiramanmi, intervyumi, farqi yo'q. Sxod bo'ladigan narsa, juda ham oson. Lekin bitta savol beraman, faqat to'g'risini aytasizlar. Masalan, Sherlock Holmes obrazi, farqi yo'q, kino, serial, asar. Sizlar Sherlock Holmesdek zirek,
aqlli, zehni o'tkir deb hisoblaysizmi o'zingizlarni? Yo'q, ko'pchilik o'zini unaqa deb hisoblamaydi. Itim bo'li, sizlarga shu timsorni ko'rsatdi-da, ular aytotdi. Mana, ko'rib qo'yganda otdi. Sherlock mamnaqa bo'lgan, asani qo'lingdan unaqa kelmaydi deb otdi. I plus Sherlockga boyagi memory palace ishlatadi deb aytotdi. Chertogi razumani ishlatadi deb aytotdi. I plus uni ishlatish jarayonini boyagidek mamnaqalardan qilib ko'rsatdi-da. Siz buni ko'rgan ekan aytasiz-ku, men bo'ldi, menga emas ekan bu texnika deysiz. Сразу уже boshlamasdan turib, уже taslim bo'lib olasiz. Qo'rquvlarga hech qachon unaqa seriozni yondashmanglar. Qilib ko'rmoqchimisizlar, qo'rqsangiz ham, ishonchingiz komil bo'lmasa ham attempt qilavering. Jam bo'lmaganda experience olamiz. Mana shu narsani sizlar bilan bugun qilamiz. Sherlock Holmes mandan aqlli deganlar fikrini o'zgartiradi сразу. Texnika murakkab emas. Tayyormisizlar? Xo'p. Kecha mahozani sodi tutib tashlaganday qilib o'zimni ko'rsatmayman. Kecha keldim bu yoqqa. Kecha keldimda qaradim. Qattan mana primerni qanaqa lokatsiya qilib, mana shunda nima qilib chiqsa bo'ladi. 10 ta dona lokatsiya tuzib ko'ramiz sizlar bilan. I 10 taga nimadir obrazlarni qo'yib ishlatib ko'ramiz. Xolang, internetdan qanaqadir latindami birorta tilda. Endi ingliz tiliga men misol keltirishga aytdim-ku bo'y, ingliz tilini bilganim uchun biroz menga noqulay bo'ladi. Atak ingliz tilida qilsagan bo'ladi, farqi yo'q. So'zlar olib, lokatsiyaga qo'yib chiqamiz. Rozimisizlar? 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 Ha, rahmat, rahmat. Tasavvur qiling. Mana shu eshikdan chiqasiz yoki kirasiz. Men bilmadim o'tdi nima xona. Shu eshik, birinchi mana shu eshikdan boshlaymiz. Men lokatsiya deb ketaman, o'sha joyni nazarda tutib ketaveraman. Loki lokatsiya hammasi bitta narsa. Birinchi lokatsiyamiz mana shu eshik bo'lsin. Xo'p. Eshikdan keyin mana yonida uje mana proyektor ekrani. Mana shu proyektor mana ikkinchi lokatsiyamiz. Birinchisi eshik, ikkinchisi proyektor. Xo'p. Mana bu uchtali joyni ko'rasizlarmi? Uchtali joyi mana akamiz o'tirgan uchinchi joyini olaylik. Uchinchi lokatsiyamiz shu bo'lsin. I shu uchinchi lokatsiyani to'g'risida tepada to'g'rida 4-chi lokatsiyamiz bo'ladi. Mana bu nimalar turibdi-yu, messenjerlar. O'sha 4-chi lokatsiyamiz bo'lsin. Sal berroqda mana bu oppoq nima bor? Tumbichka bor. 5-chi lokatsiyamiz bo'lsin. Tak, bu bo'ldi. Xo'p, proyektor 6-chi lokatsiya bo'lsin. Mana tepada turibdi, tepada. Patologda yopishtirilgan bor, Epson. O'sha 6-chi lokatsiyamiz bo'lsin. Tak, birinchi lokatsiya qayerda? Eshik. Eshik, ikkinchisi? Ekrani, aha, proyektor ekrani. Uchinchisi? Joy. To'rtinchisi? Message. Beshinchisi? Aha, oltinchisi? Proyektor bo'ldi. Malatsi. Davom etamiz. O'sha yerda vazada gul turibdi. O'sha gul 7-chi lokatsiyamiz. Bunga qanaqadir ma'no ham qo'shib ketish mumkin, tam suyveriya jihatdan qarasa aytish mumkin-ku, ani omad keltiradigan gul deb shunaqa qilishadi-ku. O'shani eslab nima qilib ketsangiz ham bo'ladi. Masalan, 7 o'sha o'simlik. Undan keyin sariq mana open space deb yozib qo'ygan. Sariq 8-chi lokatsiyamiz o'sha open space-ga sariq bo'ladi. 8-chisi sariq o'sha open space bo'ladi. Mana bu to'q oynani ko'rasizlarmi? Tonirovka qilingan to'q oyna. Shu 9-chi lokatsiyamiz bo'ladi. I mana bu yerda o'quv markazini shiori yozilgan joy bor oxirida. Impossible is possible. 10-chi lokatsiyamiz mana shu bo'ladi. Bitta takrorlab olamiz. Birinchi qatda edi? 2 3 4 5 6 7 gul 8 9 10 Malatsi. Endi ko'z yumamizni xoling bo'y Sherlock Holmesga o'xshab mana qila qiling. Xoling unaqasiz. Prosta ko'z yumib, shu bitta o'tib olasiz. Eshigiga qarab olasiz. Undan keyin yonida proyektor, hech narsa ko'rinmayapti, bo'mbo'sh turibdi. Undan keyin mana bu uchinchi o'tiradigan joy. Ranglarni ham bir eslab tasavvur qilib qo'ying, yaxshilab. Undan keyin to'g'risidagi 4-chi lokatsiya, ana messenjerlar. Undan keyin 5-chi lokatsiya, oq tumbichka. 6-chi lokatsiyamiz proyektor. Yaxshilab qarab qo'ying, qanday ishlayapti, qanday nima turibdi. 7-chi lokatsiyamiz boyagi o'simlik, gul. Barglarini qimirlayotganini, yorug'lik qanday yaltirab turibdi, o'shalarni yaxshilab qarab qo'ying, tasavvur qilib qo'ying.
8-chi sapsariq lokatsiyamiz. Yonib chiroyli bo'lib turibdi o'sha narsa, tasavvur qilib qo'ying. 9-chi to'q oyna. Bular ustlarini toza qilib artib qo'yilgan, yaxshilab dog'lari yo'q qilib tozalab qo'yilgan. I 10-chisi devordagi o'sha boyagi joy. Ko'zimizni ochamiz. Mana shu dvorsiy pamyati deyiladi. Turlari ko'p, tam tuzilishda farq qiladigan joylari bor. Asl mohiyati shu. Bizada odamlar asrlardan beri joyi eslab qolishni biladi. Kim o'qishdan uyiga borish yo'lini yoddan biladi? Qo'limiz ko'taramiz. Hamma biladi. Molodsi, rahmat. Esingizda qo'ying. Qiynalib eslaysizmi har safar? Yo'q. Yo'q, anu xayol surib ham, bu narsani o'qib ham uyiga borib qolasiz, to'g'rimi? Bemalol. Chunki oson eslaymiz. Bizada o'sha tayyor mexanizm bor-da buning uchun. Biz o'sha asrlardan beri ishlab kelayotgan mexanizmni olamiz. Ozgina update qilamiz-da. O'sha narsani ma'lumot yodlab qolishda ishlatamiz. Bo'ldi. Endi mana shu 10 ta lokatsiyani nima qilib ishlatib ko'ramiz? Sizlar aytinglar menga. So'z qo'yibmi? Qanaqa so'z? To'qima so'zlar, tam internetda realni so'zlar. Realni so'zlar. Xolisanglar aralash qilamiz. Realni ham, to'qima ham. Xo'p, endi shu joyda doskani olsak, menimcha yaxshi bo'lardi. So'zlarni sizlar tanlab berasizlar. Birgalikda obrazga aylantirishga harakat qilamiz. Xolisanglar so'zni o'zini ham qilib ko'ramiz, xolisanglar tarjimasi bilan ham qilib ko'ramiz. Lokatsiyani keyinchalik so'z yodlaganda ishlatasizlarmi? Ishlatsanglar bo'ladi. Rasa qulay. Telefoningiz o'chib qoldi, tam yo'lda qalqadir ketyapsiz, zerikmaysiz, shunda ko'z yumib, lokatsiyada yurib, takrorlayverasiz. Mani lokatsiyalarimni hozir IT bo'yicha o'rganayotgan ma'lumotlarim turibdi. IT-ni, kстати, PDP uzoq o'qiyapman, ustozlarimga salom, rahmat kattakon. Xo'p. Birinchi so'z kim boshlab beradi? Strongman. Strongman ikkita so'z. Strongman bitta so'z. Okay. Agar to'g'ri tushungan bo'lsam. Shunaqami? To'g'ri yozdimmi? Xo'p, tarjimasini ham eslab qolamizmi yoki tushunarlimi? Tushunarli. Xo'p. Qanday tasavvur qilasizlar? Mana Strongman bitta o'qidinglar. Nima xayolingizga keldi? Nima ko'z oldingizga keldi? Kapitan Amerika. Xo'p, eslayotganda, recall qilayotganda buni Kapitan Amerika deb emas, именно Strongmanligini eslab qolish uchun o'sha Kapitan Amerika obraziga strong so'zini bir nimasidir berib ketasiz, detalini berib ketasiz. O'shani kiyimlari yirtilib, mushaklari chiqib, sani kuchli bo'lib ketayotganini tasavvur qilasizmi? Mana shunaqa detal berib keting. Endi buni qatga qo'yamiz. Men sizga bitta narsani aytaman. Mana shu aytilik hozirgi Strongmanni obrazi informatsiyani oldingiz, yo so'z yodlayotganda ham xuddi shu narsa bor. Uni tam o'yladingiz, obrazga assotsiatsiya qildingiz, tam va hokazo va hokazo. Informatsiyani obrazi tayyor. Mana shu obraz deb tasavvur qiling. Odatda nima qilamiz? So'z yodladik, obraz hosil bo'ldi, bo'ldi. O'shani qoldiramiz-da, ishlarimizni qilib ketaveramiz. Keyin boyagi so'z kerak bo'lib qoldi. Fill the gap degan joyda o'sha chiqib qoldi. Qaytib kelamiz-da, o'sha so'zni unda olmoqchi bo'lsak, yo'q, esdan chiqib ketgan. Nimaga? Shunda tashab ketdik, qatga qo'yganimizni bilmaymiz. Endi qarang. Mana shu so'zni olsam. Mana shu so'zni olsam-da obrazini. Mana shunga ehtiyot bo'lib qo'ysam masalan. Mana shunga qo'ydim. Obrazni qayerdir joyga joylashtirdim. Uflamanglar. Boraman, ishlarimni qilaman. Shu so'z kerak bo'lib qoldi, qayerdir yozishim kerak, qatga qo'yganman, doskaga qo'ydim. Doskaga kelsam, hali ham boyagi obraz turgan bo'ladi o'sha yerda. To'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri. Lokatsiyani qilib beradigan vazifasi shu. Biz ham masalan obraz bilan assotsiatsiya qilishimiz mumkin, lekin u obrazni qayerdir joylashtirmasangiz, keyin kerak paytida topolmay qolasiz. Biz hozir o'sha 10 ta joyimizga mana shularni obrazlarni qo'yib chiqamiz. Strongmanni xohlang, mana bu obshiy tahlil qilinayotgan obrazni olasiz. Xohlang, o'zingizni nimadir assotsiatsiyangiz bo'lsa, o'shani olasiz. Ketdik. Birinchi lokatsiya. Eshik ochilyapti. Sizni Strongman degan obrazingiz chiqib kelyapti. Kuchayib ketyapti, boyagidagi mushaklari chiqibdi, eshikni buzib tashlayapti. Kalalla qo'yib, tirsaklari bilan urib buzib tashladi. Tasavvur qilib qo'ying. Ana oynalarini yerda tushayotganini tasavvur qilib qo'ying. Bormi? Xo'p, keyingi so'z. Farqi yo'q qaysi tilda, farqi yo'q qanaqa abstraktni, materialni. Splice.
Splice mi? Splice mi? S-P-L-I-C-E. Mana qami? Okay. Splice degan so'z. Ma'nosini aytmaysiz paka, tarjimasini aytmaysiz. A, tarjimasi yo'qmi? A, yaxshi. A, to'qidingiz. Molodets, zo'r. Tasavvur qiling, mana anglischa so'zni bo'yladimmi? Misol uchun. Anglischa so'zni bo'yladim, rostdan anglischa so'zga o'xshaydi. Tasavvur qiling, yangi so'z chiqib qoldi. Splice degan so'z. Birinchi o'qigan paytingizda eshitilishi nimaga o'xshayapti? Qaysi obraz so'z siz bilgan? Nimaga o'xshayapti? Policeman. Okay, policeman. Harflarga ham aytdim. Ha, mana bu police ga o'xshaydi. A, S nimaga o'xshatamiz? Yo, bir oddiyroq predmet bo'laversin, obraz. S deganda nima xayolga keladi? Dollar, PlayStation. Kimda dollar, kimda PlayStation? O'sha S bilan. Xo'p. İkinci lokatsiyamız qayerda edi? Masalan, men dollarni olmayman, chunki esda ko'pincha o'zim ham dollarni ishlataman. Masjidga keldim. Qani bu uchinchi sinfni ekrani qanaqa ekan dedim-da. No, ekranni nima qilsam? Ustidagi oq o'chotdi-da, ichida dollarlar turibdi. Yashirib qo'yilgan ekan-da. Tasavvur qilib ko'zingizga keltirib qo'ying. Xo'p, esni eslab oldim dollarligini. Ha? Kingisi place-ga masalan, police etildimi boya? Police'i olishim mumkin. Slice so'zini olishim mumkin. Qaysi obraz kelsa o'shani olaverasiz. Men police'i olib ishlatib ketaveraman. Xo'p. O'shanaqa qilib turdim. Ani dollarlar mundan ochildi-da, politsiyaga chiqib keldi. Sen bizani dollarlarga tegmoqchimisan deb. Police. Именно angliskida gapirganini ham tasavvur qilish mumkin. Именно bizani politsiya nimalar emas? Именно amerikanskiy politsiyaskilar bo'ladi, mana bunaqa. O'shanaqa. S bilan police. Endi qarang, bu yerda police deb yozilmagan-ku, to'g'rimi? O harfi yo'q-ku. Bunaqa holatlarda men nima ishlataman? Любой narsa o'zingiz to'qib, o'zingiz tushunadigan kod qilib olsangiz bo'ladi, boy ism, atsiyaga o'xshab. Men qiladigan narsa qizil rangda o'sha yumaloq qilib, masalan, harfi berib ketish mumkin. O'sha politsiyaga chiqdi, policeman. Peshonasida mana qizil qilib yumaloq qilib, mana kuygan joyi bor. Misol uchun, men opa dedim, police dedim, opa dedim, mana uni ko'rdim, hayron bo'ldim. Obraz bor. S, police i boyaga qizil o. Endi nima qilaman? Sözü. Sözü uzunu. Kaytaramız. Kaytaramız. Splice. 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 İyi 15 yıldan beri bilgendi. Splice. Varı şuna kız olsun. Doğru mu? Splice diyen söz. Doğru yok. Yolun yapırmasın. Varı de tasavvur kılıp splice de bir neçim marta telaffuz kıldık. Obrazı koyduk. Birinci obrazı ne maturudu? İkincisi splice bo'ldi. Okay, keyingi so'z. Kim aytadi? Orqadagilar ham aytsanglar bo'ladi. Xohlang, hozir Google'da kiringda, latinda birorta tarjima qiling so'zni. Kerak bo'lsa ma'nosi bilan eslab qolishga harakat qilamiz. Kuksi? Abet, abet vaqti bo'ldi, to'g'ri. Kuksi. Mayli, kuksini olaylik. Paka so'z qidirib turguningizcha 3-chi lokatsiyaga kuksini qo'yamiz. Uchinchi lokatsiyani joyini bo'sh deb ko'z oldingizga keltiring, tasavvur qiling. Hech narsa yo'q. Kuksini obrazini qanday tasavvur qilasiz? Kuksi, kuksi ichmaganmisiz? Hazlashim. Yo'q, o'zi kuksini bilamiz-ku masalan. Agar so'zni bilsangiz obrazini, obrazini olavering. Kuksi idishda bo'ladi. Muzdagini xamirlar bilan usti kunjutlar bilan sef qo'yilgan. Kimdir endi masjidga qo'yib qo'ygan o'sha narsani. Katta idishda. Kelib, "Ha, bu kuksi ekan" degandingiz, bunda teguvchi to'kilib ketdi. Suvlari to'kilib, ana materiali xol bo'lib qoldi. 3-chi lokatsiyangizda bo'ladi shu ish. Kuksini to'kib yubordingiz. Ko'zni bitta nima qilasiz? Bu yoqdagilarni qarab qo'yasiz. Joyda turibdimi, yo'qmi? Nimaga orqaga qaytib qarab qo'yayotganimizni sal keyinroq tushuntiraman. Okay, keyingi so'z topdinglarmi, qiyinroq? Tak, yozaymi, yozmaymi so'zni? Okay. Keyingi so'z. Teenager. Teenager so'zi. Teenager hammalar bilsanglar kerak. Xo'p, podrostik. 3-chi lokatsiyaga qo'ydik. 4-chi lokatsiyamiz anitdi. Qandoq qilib, teenager deganda kim
yoki nima ko'z oldingizga birinchi bo'lib keldi? Yosh bola, telefonda o'tiradigan bola, yana. Ashula eshitayotgan bola, yana. Imini teenagerlarga xos, nima bu qanaqa timsol? Kim? Tennis o'ynaydigan? Kevin, okay. Kevin ham teenager. Menga teenager deganda gothic style'da sochlarini ham naqa qilib olib, anu qora zirela, bir yuzlariga nimalardir qilib olgan, anu qora kiyimda ajvachga chaynab turgan anu teenager Amerikan student ko'z oldimga keldi. Masalan, men o'sha obrazni olishim mumkin. Sizlar o'sha xayrlilik kelgan Kevinmi? Kevinni olinglar, zo'r. Faqat uni Kevinni aynan teenagerligini eslab qolishingiz kerak. 4-chi lokatsiyaga sizlar menga qo'yib berasizlar shuni. Qanday qilasizlar? Kevin o'sha messejlarni o'zi yozdi. Okay. O'shatga qarab yoz. Mashhadda bo'lsin, voqea shu yerda bo'lsin. Ilinib turibdi. Kevinni ilib qo'yishadi-yu, ha, qaysir seriyasi. O'shatga Kevinni ilib qo'yamiz, keling, xolisiz. Teenager tasavvur qilgan bo'lsangiz, teenagerni ilib qo'yamiz. Bo'ldi, 4-chi lokatsiyaga qo'ydik. 5-chi so'z. Library. O'zi mos keladi lekin. Bo'pti, library qo'yamiz. Mana shu tumbichkaga keldingiz. Bunda qarasangiz, library deb yozib qo'ygandi. Agar hozir prosta kitob qo'ysak, esimizda qolishi ham mumkin, qolmasligi ham mumkin. Keling, kitob olaman deb bunda kelsangiz, kichkina library maketi turgan ekan. Ichida ana kichkina kitobchalari bor. Ochib qarasangiz, tekstlar bilan turibdi. Xo'p, birinchi lokatsiyani eslab olasiz, nima bor? Ikkinchi lokatsiyani eslab olasiz, qaysi so'z bor? Uchinchi lokatsiyada nima obraz turibdi esladingiz? To'g'ri esladik, 5-ni esladik. 6-chi lokatsiya qayerda? Proyektor. So'z cloud. Cloud so'zini olamizmi? Bulut degani hamma biladi, xo'p. Qanday qilib bulut obrazini qo'yamiz bu yerga? Qarang, birinchi bo'tda hozir lokatsiyani o'zidan boshlaymiz. Zanjir qildik-ku. Bu yerda ham zanjirga o'xshab ketadi. Lokatsiyadan boshlaymiz. Mana nima turibdi? Proyektor. I shu yerga keyin bulut paydo bo'lsin, nimadir qilib bering. Bulut chiqaryapti. Imina tutun emas, dim emas, imina bulut chiqaryapti. U bulut mundoq keyin suzib yuribdi tepada. Zo'r. Keyingi so'z. Mozaika. Lokatsiya, vaza, gul, to'g'ri. So'z. Exhausted. Exhausted so'zini kim qanday tasavvur qiladi? Endi ko'pchilik o'zini tasavvur qiladi darsga tayyorlanayotgan paytida. Bitta obraz keladi o'zi. Birinchi keladi obraz, o'shani tutib olinglar. Qanaqa vizual obraz olsa bo'ladi? Sahroda charchagan odam. Exhausted. Charchab ketgan odam. Xo'p, o'simlik oldiga keldi, ustlari qum. Bunda o'simlik ushadi, kiyimlari tushdi, ani qum o'simligi ham tushyapti-da. I nima qotdi yana? O'shani tagida. Egzost charchagandi, o'sha o'simligi suyanib, keyin dam olyapti. I'm exhausted deyapti. Xo'p, keyingi 8-chi lokatsiya qayerda? Sariq ani tabletchka. Kelinglar shu yerda qiyinroq so'z qilaylik. Hech kim o'zini qiynagi sevmayapti. Qanaqa? Linion. N I ularni qo'ying hozir. Nino. Shunaqami? Xo'p, birinchi Nina xayolimga keldi. Menu. O'qilishi nimaga ham o'xshaydi? Minionga ham o'xshaydi, to'g'ri. Menga masalan birinchi Nina xayolimga keldi. I uni tarjimasidan eslab qolmoqchiman. Bolacha deganimi? Bola. O'sha tablichkaga men katta anu ignani tiqib qo'yman oldin ninani. I o'shanda bolachaga turnikda osilayotganini tasavvur qilaman. So'z bor i bolacha. Endi bu yerda nina emas-ku, nino. To'g'rimi? Uni yashil rangda men o'zimcha berib ketishim mumkin. Sizlar o'zingizlar qulayini topib olaverasizlar. Eslab qoldim nino. Nino. Nino yozladim, nino. Okay. 9-chi lokatsiyamiz. Qayerda? Oyna. So'z aytinglar.
Neo. Neo. Neo deganda birinchi nima ko'z oldingizga keldi? Kim ko'z oldingizga keldi? Nemo, Neo, okey. Matritsadagi Neo'ni kim biladi? Okey, o'shani tasavvur qilishingiz mumkin. Baliqni boygadagi tasavvur qilishingiz mumkin. Neo trikotaj. Tasavvur qiling, mana shu yerda o'sha Neo trikotaj magazinini ochib qo'yishdi. Oynaga nima qilib yozib qo'ygan? 3000 sentrga dars qilaman deb kelyapsiz, bunda qarasangiz, ana futbolkalar osib qo'yishgan. Zo'r. 10-chi lokatsiya qayerda? Nima so'z qo'yamiz? Motivate. Motivate deganda kim ko'z oldingizga keladi? Jahongir. Bo'pti. Tasavvur qiling, masalan Jahongir Po'latov ko'z oldingizga kelsa, Jahongir aka mashinaga chiqyaptilar-da, sizlarga mashinadan turib gapiryaptilar. Qo'lingizdan keladi. Mana men mashinagacha chiqdim, ishni qanaqa nimasiz, zinasiz deyaptilar. Sizlar ham qila olasizlar hamma narsani deyaptim. Sizlarni motivate qilyaptilar. Ko'z oldingizga keltirdingizmi? Xo'p. 10 obrazni biz qo'ydik. Endi so'zni yodlab o'tganda lokatsiyaga qo'ysangiz, boyagi gap so'z esda qolib ketadi. Razovoy loki bor, mnogorazovoy loki bor. Ularni ham balki imkoni bo'lsa tushuntirib berarman, xudo xolasa. Bo'lmasa o'zingizlar qarab topasizlar ham bo'ladi. Razovoy lokiga bitta so'z qo'ysangiz, boshqa informatsiya yozmaysiz. Mnogorazovoyga har safar har xil informatsiya yozib, kerak paytda ishlatib chiqarib olsa ham bo'ladi. Tenpex biz qildik, buni qildik. Endi mana oxirgi xato. Shu bilan uje, xudo xolasa, darsimiz ham oxiriga yetib qoldi. Not supporting the new information. So'z o'rgandik. Yarim soatdan keyin esimizdan chiqib ketadi, nimaga? Mana shu odamni kim biladi? Intervalni paftarini, Ebbinghaus. Nima eksperiment qilgan bilasizmi o'zining ustida? Umuman bir ma'nosi yo'q bo'lgan bo'g'inlarni yozib chiqqan so'zga prosta hech qanaqa obraz mnemonikasiz qarab yodlab qolishga harakat qilgan. Qaysilarindir qanchadir vaqtda takrorlab turgan, qaysilarindir bir marta qaragan, boshqa takrorlamagan. И примерно nima hodisa bo'lyapti? Qancha tezlikda esdan chiqyapti, o'shani hisoblab chiqqan. Shunday xulosaga kelganki, masalan, jadval finansistlar bo'lsa, darrov tushunadi bu nimaligini. Mana bu yerda eslab qolishni kachisasi deylik. Mana eng zo'r eslab qolganingiz tepada 100% mana. И esdan chiqib ketdi degani 0. Ya'ni qiynalib eslab olish mana bu oralig'ida. Bu vaqt. Masalan, birinchi любой so'zni, Niño so'zini masalan, birinchi marta eshitdik. И tarjimasini birinchi marta o'qidik. Biz hozir tarjimasini bilamiz. To'g'rimi? 100% bilamiz. Bizani bilish darajamiz o'sha 100 da bo'ladi. И bu so'zni ishlatmadik, takrorlamadik, hech qayerda kerak bo'lmadi. Vaqt o'tishi bilan juda tez esdan chiqishni boshlaydi. 3 kundan keyin mumkinki eslamaysiz. Lekin 3 kun o'tmadi, siz qattadir kino ko'rib o'tirgan joyingizda yana shu so'z chiqib qoldi. Bu nima edi? Yaqinda eshitdim deysiz. Bu bola degani-ku deysiz. Bolacha degani-ku deysiz. O'sha eslagan paytingizda yana 100% ga ko'tariladi. Mana shu so'zni bilishingiz darajasi. Vaqt o'tishi bilan yana esdan chiqishni boshlaydi. Yana qattadir o'shanga duch keldingiz, ko'tarildi, tushdi, ko'tarildi, tushdi, ko'tarildi, tushdi. Sizlar aytishinglar mumkin, nima endi bir umr esimizdan chiqib ketaveradimi deb. Yo'q. E'tibor qilgan bo'lsanglar, mana bu yerdagi oralig'iga qarang, qanaqa qisqa. Borgan sari mana shu narsa uzayib boradi. Olma so'zini, olmani bilasizlar-ku nimaligini? Olma so'zini esingizdan chiqarishingiz uchun bilasam necha yil kerak bo'ladi? Olma yemasangiz ham olma nimaligi esingizda turadi-da. Вообще ko'rmaslik kerak, ishlatmaslik kerak olma so'zini. O'shanda ham olmasa bar bilaverasiz. U 100 yil kerakmi esdan chiqarish uchun, 150 yil kerakmi, nima, mana shunaqa. Unaqa qilsa ham bo'ladi, lekin men tavsiya qilmayman uni. Ya'ni nimaga shu darajada ko'p ishlatganmiz o'sha ma'lumotni. O'zi mana bu unutilish tezligi ancha sekinlashib qolgan. Yangi so'zni bir marta yodladingizmi, uni takrorlab turish kerak o'rtoqlar. Intervalni paftareniyada mana bunaqa konveyer bor. Gabriel Vayner degan insonning bitta kitobi bor. Revolyutsionniy metod izuchenie lyubova inostrannogo yazyka deydi. Men uncha-muncha kitobni yaxshi ko'rib o'qimaganman.
o'sha kitobni maza qilib o'qidim. Haqiqatan muhabbat bilan yozilgan kitob o'sha. Odam mehr bilan yozilganligini shunda o'qib his qilasiz. O'sha kitobni o'qishda til o'rganingiz kelib ketadi. Shu darajada yaxshi taraflarini, chiroyli taraflarini til o'rganishda yozganki, til o'rganingiz kelib ketadi. O'sha kitobni olib o'qishni tavsiya qilaman. Gabriel Weiner. Gabriel Weiner. Lokatsiyaga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi o'zingizlarga. Intervalni повторениеda oldin korobkalar ishlatilgan. Men endi korobka emas, application ishlatishni tavsiya qilaman. Flash card desanglar, Play Store'da ham, App Store'da ham tiqilayotibdi programmalar, tekin ko'pi. O'zingizlar yaratib o'rgangan so'zlarni, xohlang, masalan, bir tarafiga so'zni yozilishi, orqasiga xohlang tarjimasini yozing. Xohlang tarjima bilan birga boyiga obrazingizni ham qo'shib keting. I aylantirasiz u so'zlarni. Algoritm o'zi sizga hal qilib beradi, o'zi aniqlab beradi. Siz so'zni oson esladim, qiyin esladim deb tursangiz bo'ldi. Oson eslaganingizni keyinroq sizga qaytarishga chiqarib beradi. Qiyin eslab bosganlaringizni sizga tezroq qayta beraveradi. Powtor bo'lavergandan keyin уже eslab qolasiz. Instagramga bir kunda necha soat vaqt ketkazasizlar? Kamida 1 soat. Ko'pchilikda 1 soatdan ham ko'p ketadi. Hisoblab ko'rsa 2 soat, 3 soat ham ketadi. Limit qo'y, ikkinchi telefonni olib kirib ketaveradi. O'sha Instagramga ketadigan vaqtni 15 minutini kun davomida o'rgangan yangi ma'lumot sizga ishlatsangiz, u ma'lumotni keyin qiynalib eslab o'tirmaysiz. Oson-oson esda qolib ketaveradi. Chunki siz o'sha ma'lumotni esdan chiqish tezligini tushirib olgan bo'lasiz. Yangi so'zni o'rgandingizmi? Oldin nima qilgan? Birinchi korobkaga o'sha so'zni qog'ozini tashab qo'ygan. 1 soatdan keyin olib qaragan. Tak, mana bu so'zni esladimmi? Ha, mana bu narsa. To'g'rimi javobi? Ikkinchi korobkaga solgan. Ikkinchi korobkani masalan mumkin 3 soat, 4 soatdan keyin kelib tekshirgan. Eslamaganini qaytarib birinchi korobkaga qo'ygan. Birinchi korobkaga tushgan so'zni 1 soatdan keyin qaytaradi. Ikkinchi korobkadan o'tganini 3-chi korobkaga, masalan 12 soatdan keyin qaytaradi. Keyin 1 sutka, keyin 3 kun va hokazo. O'zingiz belgilaysiz uni. 5-chi korobkagacha yetib keldi. 3 kundan keyin misol uchun oldingiz o'sha so'zni eslamadingiz. Nima qilamiz? 1-chi korobkaga qaytaramiz. O'sha deb mana 1-chi korobkaga deb solasiz-ku, o'sha paytda esingizda qolib ketadi u so'z. Har ko'rganingizda desa eslaysiz. Xuddi shu narsani applicationda qilinadi hozir. Xuddi shu narsa applicationda. Intervalni повторение qilmagan ma'lumotingizni unutdim deb hisoblayvering. Vopros vremeni, qachon unutishsiz? Endi hozir men sizlarga intervalni повторениеni kuchini ko'rsatib berishga harakat qilaman. I voображениеңizni kuchini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Men bitta raqam kombinatsiyasini ko'rsataman. Yaxshilab nima qilib oling? Sergey bo'lib oling. O'sha raqamni siz eslab qolib berasiz menga. Minimalistlar endi nima qilmaydi turasizlar? Просто qarang, bu yerda sizni tekshirish, xatoingizni topish uchun emas. O'zingiz uchun his qilib oling. Obrazlar bilan birga qanaqa ishlayapti xotiringiz? Oddiy siz ishlatadigan usulda qanaqa ishlayapti? O'shaninga e'tibor berib turasiz, bo'ldimi? Men 30 sekund keling, vaqt bering. 30 sekund ko'rsatib turaman. Keyin ma'lumotni olib qo'yaman. Rozimisizlar? Hech qat yozib olmaymiz. Tayyormisizlar? 1 2 3 vaqt ketdi. Kimdir mana uje to'xtadi. Vay yo dedi-da bo'ldi, yodlashga o'tmaydi. Kimdir mayli harakat qilib ko'rayapti. Hop, 30 sekund vaqt o'tdi. Hop. Ya, ovoz chiqarib aytmaymiz. Hamma o'zi uchun o'zini tekshirib oladi-da hozir. Va kimlardir hozir butta emas. Bizimda sizga qarab turadi, lekin ko'zi qattadir turibdi-da, raqamni takrorlayotgan bo'ladi. Ularni biroz protsesdan hozir olib o'tamiz. Raqamlardan tasavvur qiling, siz har doim yangi ma'lumotni o'rganib yurmaysiz-ku. Mana okay qaranglar, qaytarib o'tadilar hozir. Ma'lumot o'rganasiz, nimadir ishga chalg'aysiz-a? Xuddi o'sha situatsiyani bu yerda ham simulyatsiya qilamiz. Lokatsiyalarga qaytamiz.
Birinchi lokatsiyada nima so'z? Obrazini ham yaxshi yaxshilab esga olasiz. Ikkinchi lokatsiyada. Uchinchi lokatsiya. Kuksi. To'rtinchi lokatsiya. Teenager. Beshinchi lokatsiya. Library. Hop. Oltinchi lokatsiya. Aha. Yetti. Exhausted. Sakkiz. Niño. Niño. Tarjimasi? Hop. To'qqiz. Neo. On. Motivate degan so'zmidi? Motivate, motivation o'sha so'z edi. Xo'p, boyga raqamlardan biroz chalg'idikmi? Yozib bera olasizmi hozir o'sha raqamni? Xatosiz. Yo'q, hammasini. Bittasini ham xato qilmasdan. Eslab qolgan bo'lsangiz-chi hozir? Yo'q, hammasini 100% sizlarning xotiringizda turibdi desam-chi mana shu informatsiya hozir. Va chiqarib bersam-chi o'sha informatsiyani sizlardan. Esizdami hamma raqam yo'qmi? Yo'q. Esizda turibdi. Bitta ish qilamiz. Telefonni yana olasizlar, daftar farqi yo'q. Hozir sizlarga bitta jadval ko'rsataman. Endi nima qilish uchun turaman? Mana bunaqa jadval. Hech kim gapirmaydi, oldidagilarga xalaqit bermaydi, o'zi ichida qiladi. Boshida uyimizga qo'ygan, 5 ta joyga qo'ygan obrazlar bormidi? O'shani ketma-ket eslaysiz. Birinchi obrazimiz nima edi, mayli, birinchisini. Eshik ochilayotganda tillarang xalat. Tillarang xalat, qarang. Birinchi o'shandan boshlaymiz. Bu yerda toping tillarang xalat qani? Eng pastida. Raqami necha ekan? 62. Yozadigan joyingizga masalan 62 deb qo'yasiz. Xo'p, tillarang xalat ekan, eshik ochildi, kimni ko'rdingiz keyin? Mike Tyson, jadvaldan topamiz. Yo'q, Abdul Tyson ekan to'g'ri. 11. Keyin Zubachiska, to'ppa to'g'ri. Uni ham topamiz, raqamini yozib ketaveramiz. Endi bir qator qilib o'sha obrazlarni mana shu jadvaldan foydalangan holda raqamga o'girib chiqing. Ketdi. Gapirish bo'lmasin, faqat boshqalarga xalaqit berish bo'lmasin. Xo'p, ko'pchilik bo'ldi, menimcha. Xo'p. Endi sizlar mana bu raqamni ko'rib, voy, doru deydilar. Eslashga ham harakat qiluvdilar, lekin ko'pchilik eslamadi, eslab qola olmadi. Hozir mana shu raqamni aytib ketaveraman, sizlar yozganingizga qarab tekshirib ketaverasizlar. Ikki xonali qilib aytib ketaveraman. To'g'ri bo'lsa, ha deysizlar. Bo'ptimi? Kelishdikmi? Kelishdikmi deganda ham ha deysizlar. Kelishdikmi? Malatsi. Xo'p. 62 11 61 54 27 41 24 39 47 55 91 90 64 53 22 Bitti odam daha qotdi. O'xshadimi? Eslab qoptimi ko'pchilik? 80% bo'lsa ham, bu 9 ta raqamini eslab qolish bordi. 55 ko'rasiz, xo'p. 55 Michael Jackson. Ikkita yo'lingiz bor sizni. Ma'lumotni, har qanaqangi ma'lumotni eslab qolishdi. Odamlar jinnimisan desa ham, anu nimalar qilsan, kop-katta bola yoki kop-katta qiz desa ham, boshqa desa ham obrazlaringizni ishlatib, o'sha o'rganish jarayonini oson qilib olish yoki hamma qoqilib, turtinib, surtinib yurgan qiyin yo'ldan borish. Don't work hard, work smart. Bu ham xuddi shu narsa. Mana bugun sizlarga aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim mana shundan iborat edi. Bitta narsani sizlardan xudo xolisa iltimos qilaman. At dushi xohlayman. Mana shu yerda o'tirgan yigitlar ham, qizlar ham o'zlarining maqsadlariga erishsin. IELTS'ga harakat qilyapti, o'sha IELTS'siz zo'r band skorlari bilan olib chiqsin. O'zlari niyat qilgan universitetlarga kirib ketsin, o'zlari xohlagan kasblarni tanlab mutaxassis bo'lsin. Mana bitta iltimosim, mana shu mnemonikani ishlatayotganda iltimos
hayotda o'zingizga, yaqiningizga, insoniyatga foydasi tegadigan narsaga ishlating. Har qanaqa bilimizni ham o'zingizga, boshqalarga foydasi tegadigan narsaga ishlating. Befoyda bilimga iltimos vaqtingizni ketkazmang. Bilimni kimnidir prosta qoyil qoldirish uchun ishlatmang. Bilim insoniyatga, insoniyatni manfaatiga, yaxshilikka xizmat qilsin. Mana sizlardan bitta yagona iltimosim shu. Bugungi treningimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat.